bo'yicha 4-chi o'rinda turadigan eng yirik korporatsiyalardan biri. Endi sizga savol beraman. Nima deb o'ylaysiz? 102 yil dunyo bozorida sifatni 1-chi o'rinda ushlab turish oson ishmi, qiyin ishmi? Qiyin ish, to'g'rimi? Xuddi mana shunday 102 yillik sifat ko'rsatkichiga ega bo'lgan yirik korporatsiya bilan Belever kompaniyasi naqd 49 yillik shartnoma imzolagan. 102 yillik sifatga ega bo'lgan korporatsiya o'ziga o'xshagan sifatli kompaniya bilan shartnoma imzolaydi. Belever kompaniyasi ham Shiseidoga to'g'ri kela oladigan eng sifatli kompaniyalardan biri. Shiseido Safe korporatsiyasi taqdim etayotgan ilk mahsulot faol marjon kalsiysi. Sizda savol tug'ilishi tabiiy holat, nima uchun aynan kalsiy? Sababi oxirgi 50 yillikda butun dunyoda kalsiy yetishmovchiligi eng global muammolardan biri hisoblanadi. Globallik darajasi bo'yicha o'sha sizu biz qo'rqadigan, ismini ham aytishni xohlamaydigan rak va spid kasalliklarini ham ortda qoldirib ketgan. Kalsiy yetishmovchiligi bugungi kunda eng global muammolardan biri. Inson organizmi bir kunda 1 gram kalsiy talab qiladi. Homilador ayollar, sport bilan shug'ullanuvchilar, yoshi katta insonlar uchun 1 gramdan 4 gramgacha kalsiy kerak. Kalsiyning yetishmovchiligi natijasida organizmda o'sha sizu biz bilgan suyak va tishlar bilan bog'liq kasalliklar, umuman olganda 210 xil kasalliklar kelib chiqadi. Jumladan, suyak va tishlar bilan bog'liq barcha kasalliklar, mushaklar funksiyasi buzilishi, yurak funksiyasi buzilib ketishi, anemiya kamqonlik holati, oksidlanish jarayoni buzilishi natijasida erta qarish holatlari ham kalsiy yetishmovchiligi natijasida kelib chiqadi. Ekran ko'rinayotgan bo'lsa, diqqatingizni birinchi rasmga qarating. Sog'lom suyak, kalsiy miqdori yetarli bo'lgan suyak, kalsiy miqdori kamayib ketishi oqibatida suyaklarda g'ovaklashish holati kuzatiladi. Bu fan tilida osteoporoz kasalligi deb aytiladi, ya'ni suyak yemirilishi 21. asr kasalligi desam ham bo'ladi. Hozir bitta uyda yo grisha disk bor, yo osteoporoz kasalligi bor, to'g'rimi? Rahmat, kelingizlar. Tarkib haqida ma'lumot beraman. Tabiat qo'yindan olingan 100% tabiiy mahsulot tarkibida sigir sutidan olingan fosfopeptid, maydalangan kremniy dioksid, stearat, kalsiy va vitamin D3lar mavjud. Bularning barchasi faol marjon kalsiyini sug'urish tezligini oshirib beradi. E'tiboringizni ekranga qarataman. Shu paytgacha iste'molda bo'lgan kalsiylardan farqini ko'rib chiqamiz. Siz juda ko'p marotaba eshitgansiz: glukonat kalsiy, kalsiy glukonat. Hamma eshitgan adashmasam. Tuxum bo'stog'idan tayyorlanadi. Organizm uchun kerak bo'ladigan 1 gramini olishimiz uchun 11 gram iste'mol qilishimiz kerak. Eng achinarlisi, qonga bor yo'g'i 9.1% kalsiy singiydi. Fosfat kalsiy 7 gram iste'mol qilganimizda 14.3% kalsiy singiydi. Laktat kalsiy 16.7%, korallardan olingan, lekin nanotexnologiya yordamida tayyorlanmagan karbonat kalsiy ham qonga bor yo'g'i 40%gacha so'rilish darajasiga ega. Shu yerda savol tug'iladi. So'rilmay qolgan qismi nima bo'ladi? Ortiqcha so'rilmay qolgan foizlar organizmda ortiqcha shlaklarni, bo'g'imlar va suyaklar orasidagi tuzlarni, hattoki buyrak va siydik yo'llarida toshlarni hosil qilishgacha sabab bo'lib qoladi. Faol marjon kalsiyining afzalligi shundaki, 100% tabiiy mahsulot tabiat qo'yindan olinadi. Organizmda ishqoriy va kislotali muhitni normallashtirgan hisobiga erta qarish jarayonini oldini olib beradi. Shu bilan birga tarkibida magniy va 60 xil dengiz minerallarini tutgan. Aptekadan qanaqa dori olishingizdan qat'iy nazar, albatta uni tarkibiga qaraysiz, to'g'rimi? Eng ko'p bilan bitta dorining tarkibida 15 ta komponent birlashtirilgan bo'lishi mumkin. Faol marjon kalsiyining tarkibi quyidagilar. Diqqatingizni ekranga qarating, analogi yo'q, bunaqa tarkib hech qayerdan topilmaydi. Bitta tabletkani ichiga 60 xil dengiz minerali mujassamlashtirilgan. Ichida magniy bor, asab tizimini normaga hisob beradi, kaliy yurak faoliyatini mustahkamlaydi, sink ko'z nurini o'tkirligini ta'minlaydi. Bir so'z bilan aytganda 60 xil mineral 150 dan ortiq kasalliklarni oldini olib davolab beradi. Iste'moldan so'ng organizmda 150 dan ortiq kasallik oldini olib davolanadi. Eng qulay tomoni shundaki, faol marjon kalsiysi oshqozon orqali qabul qilinmaydi. O'rta Osiyoda analogi yo'q, yagona til ostidan shimiladigan va hujayra darajasigacha singadigan kalsiy turi hisoblanadi. Til ostidan shimilganda 97%gacha so'rilish darajasini beradi. Iste'mol qilingandan so'ng suyak va tishlar bilan bog'liq barcha kasalliklarni davolaydi. Yuqori qon bosimi, past qon bosimi, yurakning ishemik kasalliklari, saxr diabeti organizmni mustahkamlaydi, asab tizimini faoliyatini yaxshilab beradi. Faol marjon kalsiysi koenzim kuash plus laktobakteriya mahsuloti bilan kompleks tarzda iste'mol qilinadi. Ushbu mahsulot yoshartiruvchi, qayta tiklovchi, energiya beruvchi xususiyatga ega. Organizmda eng muhim 6 funksiyani bajaradi. Quyidagilar. Birinchisi, ATP sintezi ishtirok etadi, ya'ni mushaklar orasida energiya almashinuvini yaxshilab beradi. Ikkinchisi, kuchli antioksidant xususiyatga ega bo'lib, organizmda infeksiya va viruslarni yuvadi.
organizm çerçeveli testlerde, streslerde, durgunlukun aşırıda, turtuncu kususiyatı, boş miyedeki mitokondri kavakını nurlanışlardan himoya qiladi. Xotira pasayishini oldini oladi. Beşincisi, organizmda oyoq qo'llardagi sovuq qotishlar, shish holatlarini oldini olib beradi. Shu bilan birga yurak faoliyatini yaxshilaydi, yurak nasos funksiyasini yaxshilab beradi. Teri holatini yaxshilaydi, terida kollagenlarni parchalanishini oldini oladi, quyosh nurlaridan himoya qiladi. Qo'shimcha xususiyatlari, jigar metabolik jarayonida ishtirok etadi, og'iz bo'shlig'ida uchraydigan infeksiyali kasalliklarni oldini oladi. Oldin bozorlarimizda koenzimni Q10 formulasi mavjud bo'lgan. Q10 formulasi barcha organizmga bir xildek tushirmagan. Ya'ni sog'lom inson icholgan, kasal bo'lgan odam icholmagan. Chunki buni iste'mol qilgandan so'ng harakat qilib energiya sarflash talab qilingan va bu mahsulot cho'ntak bog' narxida bo'lmagan, hamma ham sotib olib iste'mol qila olmagan. Keyinchalik yapon olimlari koenzim Q10 tarkibiga laktobakteriya qo'shish tufayli koenzim QH formulasini ishlab chiqishdi. Koenzim QH formulasi barcha organizmga birdek tushadigan, organizm tanlamaydigan va cho'ntak bog' narxda. Dastlab mahsulot, bilasiz, har qanday yangi ishlab chiqarilgan mahsulot tajribalardan o'tkazilib, keyin insonlarga taqdim etiladi. Koenzim QH mahsuloti sichqonlarga ichirildi, chunki inson organizmiga to'g'ri kela oladigan organizm bu sichqon organizmi hisoblanadi. Ko'zi quloqi yallig'langan, umurtqasi qishayib qolgan sichqonga iste'mol qilinganda, sichqonlar sog'ayib, umri o'rtacha 6-8 oyga uzayishi kuzatildi. Bu insonlarga 10-15 yilgacha uzaytirib beradi, taxmin qilindi. Koenzim QH tarkibida laktobakteriya mavjud. Laktobakteriyaning afzalligi shundaki, me'da ichak faoliyatini yaxshilaydi, ichakda sug'urish jarayonini tezlashtirib beradi, rak hujayralariga qarshi kurashadi va ona suti beroladigan immunitetni to'liqligicha bera oladi. Ikkala mahsulot, faol majun kalsiy va koenzim QH mahsuloti kompleks tarzda iste'mol qilinganda bitta inson uchun 6 oylik sog'lomlashtiruvchi dastur hisoblanadi. Bitta korobkaning ichida 6 pachka faol marjon kalsiyisi, 3 pachka koenzim QH mahsuloti mujassamlashtirilgan. Bitta inson uchun 6 oyga yetadigan davolash kursi. Mahsulotlarimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, bularni qayerdan olaman, qanchaga olaman, mani biznes deb chaqirishgan degan savollaringizga javob berish uchun men sahnaga o'zi yosh viloyatdan kelib Toshkentda musofirchilikda talabalik bilan o'qib, talaba bo'lib o'qishdan tashqari holatda bu loyihadan foydalanib, shu loyihadan 1 yil ichida bitta tekin sayohat, bitta sovg'aga avtobus, 3000 dollar oyma-oy o'sib boruvchi oylik daromadga ega bo'lgan. Mana kechirsangiz aytaman. 3000 dollar O'zbekiston sharoitida kam pul emas. 3000 dollar oylik daromadga ega Deliver kompaniyasining oltin komanda lideri Davronbek Bekmurodovni taklif qilaman. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, aziz hamkorlar. Kim birinchi marta kelgan? Kechiring, pul zarasini tanimoqchi. Shukrlar, yaxshi. Birinchi marta kelganlar ko'proq ekan, bo'lmasa diqqat bilan eshitasiz. Xo'p, yuqorida aytib o'tilgan ma'lumotlar haqiqatdan super bo'ldi, qisqagina lo'ndaga tushuntirishdi. Keling, sizga ham salomatligingizni tiklagan holatda, ham orqasidan qo'shimcha daromad qilish imkoniyati ham bor. Shuni qisqacha tushuntirib o'tsam. Xo'p, kompaniyamizda ayni paytda ikkita loyiha mavjud. Demak, birinchi loyihamiz Nechpek loyihasi o'z ichiga 6 oylik sog'lomlashtiruvchi dasturni olgan bo'lib, narxi 370 dollar internet magazini xarajatlari bilan. İkinci loyihamiz bu Buyukbek ko'proq ayollarga xos, ya'ni ichki yoshartiruvchi ham tashqi go'zallashtiruvchi loyihamiz. Buning ham bahosi 370 dollar. Buni ham barcha xarajatlari ichida. Endi uch xil toifali insonlar tashrif buyurishadi. Hozir sanab o'taman, kim qaysi toifada ekanligini bilib olasizlar. Demak, birinchi toifali insonlar o'zi va yaqinlarining salomatligini tiklash maqsadida kelganlar. Ikkinchisi toifadagi insonlar esa berilayotgan yani şu yukarıda ayet ürtülen maksatlardan tekinle istimal kılıçtan alışlar. Kim bakmaya tekinle istimal kılıçtır? Tamam mı ayet ürtülen? Özlük makul bakı tekin gözü. Üçüncü sayfadaki insanlar ise sanal metin dikiler. Tekinle istimal kılıp, mana şu layıkadan koşunca davranat alışma halkı alışırlar. Toruş bunun için ne kadar işimiz istedik? Onun yönünü ayet ürtülemesi. Kelim, dedik, siz bilen biz bitti layıkayı Magic Peak'te işini boşladık. Magic Peak'te işini boşladığımızdan ki, maksatlarını istimal kıldık. Biz o'zbekmiz. Mahsulotni iste'mol qilganimizdan keyin baribir ikkita insonga nima qilamiz? Natijamizni aytamiz. Zo'r bo'ldi, kuchaydim, sog'aydim deb. Keling, o'sha ikkita insonga mana shu loyihani aytib, unga tushuntirib berish uchun qancha vaqtimiz ketadi? Kunda qanaqa variant bor? Bir hafta ham yana. 2 kun. 2 kun, yaxshi-da. Obedgacha. Obedgacha, o'ylana.
Kelin şu optimal bulamadı, bir hafta demolar. Bir adam yok mu? Bir haftadan 10 minuttan sen bir demolar diyorsan, sizde iki tane mal mevcut bir adam. Bir tane olarak arkadaş başlayacağınız için, kampanya size kan termomizden, her bir tane aktif hankorunuz için 7 dolardan bir adam. Demek sizden biz, Magic Bekleş'te başladık, 7 dolardan termomizden oluşturup başladık. Demek, iki tane insanla kançaya çeliştik, bir hafta geldi. İki tane insanla iki tane termomizi zorlaştırdık. Biz de bir hafta uyuttuk. İkinci haftada, bana birinci haftada iki tane hankorumuz. Uzun ekte insanın taklif olmadı mı yok mu? Neşte böldü? İkide. Üçüncü haftaya gelip, törtte, törtüncü haftaya gelip, sakizde bize törtü kaptı yok ki, bir ay vakti var. Demek sorularınız, sakizde tört. 12, 12, 2. 14, 14 yapıp, 15. 15 de kanka olduğunuz için, 7 dolardan sorularında, 105 dolar, biz sizinle birinci oyunu yakınlarken, oyunu darab attınız. Kanada. Süt. Doğum etmemiz 5. haftaya gelip, 8, 4. haftaya 8 de kanka olduğumuz, uzunluğun 2 tarafının sonu taklif kıldı. Neçi buralı? 10, 6. 6. haftaya gelip, 32, 7. haftaya gelip, 64. Geniş olan sorularımız, 64, 32. 90, 6. 96'ya 5. haftaya 16. 112, hem de 1. oyunu yakınlarla 15 daha. Sizde sağol turan, ne için ötken oy? Bizde ötken oyda olan oyunu bizden koşu veren. Şuna kaç oy var mı? Zavod, fabrika, korkuna, taşkı yok. Yok ha? Demek, 112'ye 15, 127'de, 127'de kanka oyunu için 7 dolarlar sorulayken de 889 dolar dar olur. Kandı? O kutu şu an günümüzde 889 dolardan taşkarı, 1. hafta bonus, Lada garanti, o için 8000 dolar. Doğru mu? İkinci davama turumuz bu katta bonusuyla alır. Katta bonusunu birinci bozucu kantarmamızda sakızda kankor şakilden yapaydı da kampanyasını bronzla kamanda lideri sıfatla itiraf edildi. Bronzla bölgen partinizde yukarıda ayakta oturuyan Max Lodlar şu tekni istimi otuzu biraz. Bu kim bu kadar tekni istimi oturuyor diye? İmkoliyatı bu. Şimdisi kantarmamızda elikta kankor şakilden yapaydı da kampanyasını kumuş kamanda lideri sıfatla itiraf edildi. Kumuş bölgen partinizde kampanyanın sonunda mutlaka bir pul, mutlaka bir pul 10 günde çift elde sayılır. Bu yerde makamlarda işletseydiler, tekimimizde. Şimdi kamptan oğumuzda 120 tane kankor şakirle yapaydı. Kampanyasında altın kamanda lideri sıfatı etrafı edildi. Altın bölgen partinizde 1. hafta bonusu, Lada Grant'a. Oyligizden taşkarı. Yol, avtomaşinler şakirmasını ve pulunu belirtilgen bilseyiz, 8000 dolar. Şimdi kamptan oğumuzda 300 tane kankor şakirle yapaydı. Kampanyasında platinler kamanda lideri sıfatı etrafı edildi. Platinler ölen partinizden Hyundai Elantra yok ki 20.000 dolar. Kingisi kantar oğlumuzda 800 tane kankor şakillenen paytta Rubin kamanda lider sıfatı etrof etasında Rubin bölüyen paytımızda Prada avtomaşinası yok ki Tarlov asosu 50.000 dolar. Bizde kendi basışlarımız kantar oğlumuzda 2000 tane şakillenen paytımızda İzumrut, İzumrut bölüyen paytımızda 100.000 dolar ama ondan kendisi 300.000 dolar. Dikkat edeyim bana bu 100.000'den 300.000'de köçmez mülke arşiviniz mümkün. Ben bizde 7. bonusumuz var. Bu vice prezident unvanı. Yukarıda götürülen bonuslar hamas 1 Mart'ta alıyorsa bu 7. bonusumuz hamada şaşırıp olaylayan sıfır. Merhabat bu milyon dolar. En mühimi bu milyon doları sizde her yıl alış imkaniyatınız var. Marketing planı kısaca şunu türlü ettim. Geçen değiştirilen bugün birinci yerler için yok halbuki, marketing planı şundan ibaret. O size sağol turlar, davran beyin, zor yapırız ki. Hakikaten kasım şimdi çektiz, çıktı, zor yapırız. Lekin, bana şuna bir kare kılıç mümkün, ben boş almakçıma, böyle sağollarım var. Sağollar var mı yok mu? Kimde sağol var? Şu opşi aydırıyan mazumatlar asosunda. Kimde sağol var? Ot bana sağollar var. Kelin, şu sağollarda bir profesyonel cevap veriş için, sahnede hazır bir insanı taklif kılamak, sizde olmadığınız var, doğru abi. Zor günü ekip olduğunuz, dikkat kılıp iştahsız. İli sizde şuna da imkaniyat var. Uşak insanla bir mora kul kütarıp, savol yüzü bilip, öz yüzde savol yüzde cevap oruç imkaniyat var. Aslında o insanla olduğu yakılış için odanlar kvalifiyat sakınan olduğunu hem ayeti kütarı. Kampanyamızın birinci ambasadoru. Uyuyan söyleşiniz mümkün, ambasador numa imkaniyat var. Birinci ambasadoru, marketing planı kurs atılayan kampanyanın hesabıdan şunçaki oyligiden taşkarı bitti paradona olgan uşa insan hazır sahnede çıkardılar kutum olin kampanyamızın aynı paytlarda yopuk
kvalifikatsiyadagi Rubin komandasi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mikrofonni gapiraman, yaxshimi ovozim? Avvalo xush kelibsizlar aziz hamkorlar, qadrli mehmonlar. Sizlarni ko'rganimdan xursandman. Hamisha hamroh bo'linglar, tungi zulm meni qadr bilan kam bo'linglar, ko'payib, ko'paylar yozinglar. Kim buni aniq birinchi marta ko'rib turibdi? Kecha kelganlar bormi tadbirga? Bor, ko'p ekan. U ortigan o'tirib olishdi kecha kelganlar. Juda yaxshi qaroringlar qay darajada bo'ldi bilmadim. Men ismim Rahmon, Rahmon berdi, Rahim berdi. Toshkentda oddiycha oilasida tug'ilganman. Yoshim 8 kami bor, ko'rasizlar. Lekin o'xshamayman, to'g'rimi? Hozircha 4 ta farzandim, bittagina xotinim bor. Ko'paytirish niyatim yo'q emas albatta. Farzandlar. Sizlarni ham qo'llamanglar. Bu xalqaro loyihaga hamkor bo'lganimga roq-qorasi 5 yil vaqt bo'ldi. 5 yil ichida natijalar yomon emas. Aynan shu taqdirlar bilan gaplashamiz, lekin suhbatni boshlashdan oldin tarmoqli marketing o'zi nima? Shu haqda ozgina sizlarga yoritib bermoqchiman. Juda ham ko'p insonlarda mana shu joyda to'qnashuv sodir bo'ladi. Sababi juda ko'p insonlar farqiga bora olmayapti. Nega? Chunki hamma tarmoqli marketing nima desa, Ariflend deb o'ylayapti. Eshitganlar bormi Ariflendni? Beverly, Gerbalay, Vision, Tianxi, menimcha hamma tasavvurga ega bo'ldi. Meriki, va hokazo. Mana shu kompaniyalar 100% li tarmoqli marketing hisoblanadi. Beverly Believer kompaniyasi bu kompaniyalarga kirmaydi. Beverly Believer kompaniyasi 100% tarmoqli marketing deb bo'lmaydi. Savol tug'iladi, nega? Eshitmayaptimi ovoz ortiga? Mikrofon kerak, mikrofon yaxshi ishlamaydi, menimcha eshitmaydi. Qo'yib ko'rchi. Bizniki hozir qilayotgan ishimiz e-commerce deyiladi. E-commerce degani elektronli biznes. Bu yerda o'zingiz uchun bir marta sotib olasiz, bo'ldi. Tarmoqli marketingning asnovasi, ya'ni Beverly Hills, Tianxi, Gerbalay va hokazo o'sha kompaniyalarda nima farqi bor? Men uni yomon demoqchi emasman. U yerda asnova sotuvga qaratilgan. Ya'ni siz realni sotuvchiga aylanasiz. Bir qop narsani ko'tarib olib, yoki katalogingizni ko'tarib olib, siz qillab ko'ring, surib ko'ring, ichib ko'ring, yeb ko'ring, boshqa qiling. Siz sotishingiz kerak. Har oyda komandangiz sotganidan tashqari, lichniy obyom degan narsa bor. Oringizda sal qal ishlaganlar meni tushunmayapti hozir. A? Lichniy obyom degani siz har oyda o'zingiz bilmayman, hammasida har xil 500 dollarlik yoki 1000 dollarlik mahsulot sotishga majbursiz. Qaysi kvalifikatsiyada, qaysi darajada bo'lishingizdan qat'i nazar, siz har oyda bu ishni qilishingiz kerak. Beverly Believer kompaniyasida bu narsa yo'q do'stlar. Aynan sotish degan joyi vaqtcha olib tashlangan. Bu yerda faqat taklif, rekomendatsiya deydi yoki reglament desa ham bo'ladi. Qo'polmi, men sizga hozir oddiyroq qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Vaqtcha tarmoqli marketing dunyoda nechiga bo'linadi? 3 ga bo'linadi. Birinchi tarmoqli marketing bu an'anaviy tarmoqli marketing. An'anaviy degani? Tak, rasmiy. Ozgina review qo'shib yuborasanmi? Musib qo'shilibdi. Jasiga ham ko'raman, simli mikrofonni. Nima qilishdi uch kelib? Mayli. Tarmoqli marketing 3 ga bo'linadi. Yaxshi eshitilyaptimi endi? Orqaga. Birinchisi bu an'anaviy, ruschasiga traditsionniy degan. An'anaviy tarmoqli marketing hozir tushuntiraman, hamma tasavvurga ega bo'ladi. Korzinka. Mana shu an'anaviy tarmoqli marketing degani. Yoki makro, yoki uzgazoy, yoki xullas tushundinglar, nomi bitta, bir nechta ochilgan, yoki restoranlar bor, Sing-Sing misol uchun bir nechta. Yoki klinikalar bor, yoki aptekalar bor, nomi bitta, bir nechta ochilgan. Mana shular hammasi nima deyiladi? Traditsionniy tarmoqli marketing. Robert Kiyosaki aytganday, har bitta kitobining boshida va oxirida shu sitatani yozib qo'ygan. Kim o'qigan bo'lsa agar, dunyodagi eng muvaffaqiyatli va omadli insonlar tarmoq qidiradilar yoki tarmoq quradilar deydi. Qolganlar esa ish qidiradi deb o'z jumlasini yakunlagan. Albatta, bu sitatani tushunish uchun siz bu kitobni o'qishingiz kerak. To'g'ri. O'qib chiqsangiz keyin tushunasiz. Nima uchun qolganlar ish qidiradi? Qolganlar deganda o'tta pashni 80-85% aholi nazarda turgan. Juda ko'p inson boshqacha talqinadi bu narsani. Mayli, mohiyat unda emas, nima demoqchiman? Traditsionniy tarmoqli marketing qurish menimcha hammaning orzusi. Siz xohlarmidingiz o'zingizni nomingizda bir qancha klinika bo'lishini? O'zingizni nomingizda bir qancha restoranlar, sartaroshxonalar barpo etishni deydi. Mana bu ishlar hammasi traditsionniy yoki korzinkaga o'xshagan magazinlar va hokazo yoki restoranlar hamma xohlaydi bu narsani, lekin hammaga to'g'ri keladimi? Xohlagan bilan ish bitadimi demoqchiman? Albatta ish bitmaydi. Yer yuzining 85-90% aholisiga traditsionniy tarmoqli marketing to'g'ri kelmaydi. Nega? Birinchi savol. Shunaqami? Ming sizning g'oyangiz zo'r bo'lgan bilan, agar mablag'ingiz bo'lmasa, siz uni amalga oshira olmaysiz. Albatta kredit olishingiz mumkin boshqa va hokazo, lekin uni ham o'ziga yarasha nima? Qiyinchiligi, hali ishingizni yurishi, yurmasligi va hokazo. Juda katta risklar sizni kutib turibdi. Shuning uchun bu so'roq ostida qoladi 90% aholiga desam, rozimisizlar? Yerizini 10% aholisi traditsionniy tarmoqli marketingni amalga oshira olmaydi, lekin qolganlar esa uni amalga oshira olmaydi, qolganlarga so'roq ostida, ya'ni orzu bo'lib turaveradi. Endi
70 yıl oldun, CTV marketing dünya yüzüge geldi. Yani tarmoqli marketingni o'ylab topdi, boyagi 90% to'g'ri kelmaydigan odamlar bor-ku aholi. Mana shular 70 yil oldin xuddi shuni o'ziga to'g'ri keladiganini o'ylab topdi. Bu o'sha Faber League, Avon, Tianxi, Gerbalay va hokazo. Mana shu kompaniya shu. Bu nima degani? O'zingiz uchun bitta mahsulot sotib olasiz va bu yog'iga sotish bilan shug'ullanib, siz katta daromad qilish imkoniyatingiz bor va siz CTV marketing, ya'ni tarmoqli tarmoq qurish imkoniyatini beryapti arzimagan pul bilan. Arzimagan pul deganda qaysi ma'noda kichik moliya bilan. Ya'ni tradisionaliy tarmoqli marketingga millionlab dollar kerak bo'ladigan bo'lsa, CTV marketingga esa 300 dollardan 1000 dollargacha adashmasam, hamma kompaniyada har xil payrollarchalik uchun mahsulot sotib olish paketiga bog'liq. 300 dollardan 1000 dollargacha shu paketni sotib olib, siz bu yog'iga o'zingiz ustingizda ishlab, o'zingizni vaqtingizni, energiyangizni, kuchingizni investitsiya qilib, shu biznesga siz o'sha tarmoqni qurish imkoniyatingiz bor va o'sha millionlab dollarlarni ishlash imkoniyati bor. Ana endi savol tug'iladi. 70 yil oldin bu CTV marketing o'ylab topilgan bo'lsa, nima uchun hozir bizga e-commerce kerak bo'ldi? Yoki e-commerce nima uchun uchinchisi dunyo yuzini ko'rdi? Uchinchisi 2010-yillarda dunyo yuzini ko'rgan. 21-chi asrning boshlarida uchinchi tarmoqli marketingni obnovlyonniy varianti chiqdi. Qanaq qilib internet rivojlanib ketgandan keyin o'z-o'zidan bu tarmoqli marketingdagi nuqsonlar yuzaga chiqdi. Ya'ni o'sha Arifrey Faberliklar nazarda tutaman, nuqson deganim yomon demayman yana. Misol uchun nimaga o'xshataman? Arifrey bilan belgi yo'llar, misol oddiyroq misol keltiradigan bo'lsak, Gentra qanaqa mashina? Yaxshi mashina. Hammaga o'sha katta bolalar mashinasi deydi, bolalar. Ular Gentra yaxshimi? Yaxshi. Malibu-chi? Nima uchun Gentra deganlar Malibu'ga qiziqadi yoki Matiz deganlar Gentra'ga qiziqadi? Har doim o'zidan yaxshiroq, qulayroq, yaxshiroqiga odam qiziqadi. Xuddi shunga o'xshab, mana bu sotuv bilan shug'ullanadigan tarmoqli kompaniyalar 70 yil davomida juda zo'r ishladi va dunyoda yuzlab, minglab milliarderlarni yuzaga keltirdi. Lekin internet rivojlangandan keyin undan ham qulayrog'ini o'ylab topishdi. Bu degani Gentra'dan keyin Malibu ishlab chiqarildi. Albatta, endi komfortniroq, qulayroq qaysi biri? Malibu, lekin Gentra ham o'sha Samarqandga boradi agar borsangiz. Malibu ham o'sha Samarqandga boradi agar borsangiz. Lekin Malibu'da borish bilan Gentra'da borishda ma'lumcha ozgina farqi bor, borib ko'rganlar biladi. Tushuntira oldim, mana nima demoqchiman. Ya'ni e-commerce, ya'ni именно aynan faqat Beverly Deliver e-commerce bilan shug'ullanmoqda demoqchi emasman. E-commerce bilan shug'ullanayotgan CTV kompaniyalar juda ham ko'p. Do'stlar, yana Rahmonov faqat shu turgan uchun shuni maqtayotgan ekan, demak, men bir nechtasini nomini aytishim mumkin, lekin haqqim yo'q aytishga. Ko'p, ya'ni internet magazin bilan xuddi bizga o'xshab ishlaydigan CTV kompaniyalar ham ko'p. Ular 2010-yildan boshlab yuzlab ochilgan. Lekin bugun 100% qonuniy, ofitsialni, marketingi juda ham oddiy va sodda, mahsulotlari o'zi haqida o'zi gapiradigan kompaniyalar qatorida birinchi o'rinda turibdi. Beverly Deliver kompaniyasi bemalol faxrlanib aytishi mumkin. Qisqacha tushuntira oldim deb o'ylayman. Umuman tarmoqli marketing o'zi nima? Uchga bo'linadi. Birinchisi tradisionaliy, ikkinchisi bu. O'sha CTV kompaniyalar sotuv bilan shug'ullanadigan, uchinchisi bu e-commerce. Aynan bizning kompaniyamiz hozir e-commerce bilan shug'ullanadi. O'zingiz uchun bir narsa sotib olasiz. Bu yog'iga ozgina obuchaylangan o'tib, siz agitatsiya deydi yoki reklama deydi yoki rekomendatsiya bilan shug'ullanasiz. Keling, bu qanaqa amalga oshadi? Menga doskani ochib beringlar. Bitta yo'l bilan tushuntirib beraman hozir bitta chizma bilan. Albatta endi sizlarda savol tug'iladi. Chunki 5 yil oldin meni taklif qilishganda xuddi sizlarga o'xshab o'tirganman. Ikkinchi kun ham hatto meni ichimda shu savol qolib ketgan. Meni savolimga javob berish olmagan, lekin hamkor bo'ldim. Hamkor bo'lganimdan keyin oxirgi mana 5 yilda qiziqqanman. Millionlab insonlar bilan suhbatlashaman. Birga bir ham mana ommaviy tadbirda ham, 12 viloyatda, boshqa davlatlarda ham deyarli menda tug'ilgan savol hammada tug'ilayotgan ekan. Menda 3-4 savol tug'ilgan. Ichimda qiynagan. Birinchisi, nima uchun mahsulotlar shunaqa super pupper bo'lsa, nimaga buni do'kon aptekalarida sotmayapsiz? Qo'yinglar do'kon aptekaga. Bu birinchi menda tug'ilgan savol. Ikkinchi tug'ilgan menda savol, nima uchun buni televideniyada reklama qilmayapsiz? Buni sevimli, milliy, zo'rda va hokazo. Mana shu kanallarda ertalabdan kechgacha faqat dori vositalari, beda bafkalar yo'natib gapdi. Reklama bo'yapti. Tegiga kerak bo'lsa nomerni ham yozib, shu telefon qilsangiz dastavka ham qilib beradi. To'g'rimi? Dastavka nadim deydi. Bo'ldi shu qil televizorda reklama, agar kerakli odam o'zi olaveradi mahsulotingni o'sha tipda mashhur chiqib maqta bersin bu misol uchun. Menda shu savol tug'ildi. Reklama nimaga qilmayapti? Nimaga do'kon aptekada sotmayapti? Uchinchi tug'ilgan savol, kompaniya shuncha pulni qattiq beryapti odamlarga. Minglab odamlarni sayohatga jo'natyapti. Minglab odamlarga mana eshitdinglar hozir 1200 dan ortiq inson tekin avtobusga ega bo'ldi. Minglab insonlar O'zbekistonda oyiga 100 dollardan 15 ming dollargacha daromad olyapti. Bugun hozir ko'rsatishim mumkin kimligini.
qayerdan shuncha pul olyapti degan savol meni qiynadi va bunga bitta chizma yordamida sizlarga hozir mana shu 3ta savolga javob berishga harakat qilaman. Shunda tushunasizlar, e-commerce o'zi nimaligini. Ya'ni e-commerce ni oddiy CTO kompaniyadan farqi juda katta. Hamma bizni o'sha arifli fevrlikka o'xshatib yubdi. Mutlaqo boshqa narsa. Misol, mana misolimda tasavvur qilinglar. Men bitta ko'rib olinglar, menda nima bu? Tasavvur qilinglar, do'kon aptekadan bugungi kunda sotayotgan, bozordan sotayotgan hamma narsangiz mana shu tizim orqali keladi. Buni nomi traditsionniy tizim, traditsionniy sistema. Tasavvur qilamiz, bizning mahsulotlar agar xuddi shu yo'l orqali sotilsa, shu tizim orqali, traditsionniy tizim orqali sotilganda qanday bo'lardi? Ya'ni do'kon aptekada sotilganda. Mening misolimda mana bu Yaponiya. Bizning mahsulot qayerda ishlab chiqariladi? Yaponiyada. Endi Yaponiyadan do'kon aptek orqali sotmoqchi bo'lsa, shuni egasi nima qiladi? Bu ishlab chiqaruvchi bilan bitta dealer shartnoma tuzadi, to'g'rimi? O'zaro ikkala o'rtasida shartnoma bo'ladi. Ha? Undora turchim kerak? Endi bo'lmaydimi? Juda yaxshi. Iloji yo'q demak. Mana bu dealer shartnoma tuzadi. Va ikkala o'rtasida albatta shartnoma bo'ladi. Qanaqa shartnoma bo'ladi ikkala o'rtasida? Bu aytadi, men senga deydi, sedistoyimiz narxidan beraman shu mahsulotni deydi. Gap yo'q deydi. Faqat mani bitta shartim bor deydi. Sedistoyimiz narxi degani bilasizlar nima degani? Tan narxi. Bozordagi narxman juda arzon bo'ladi. 10 barobar arzon narxda beraman men senga deydi. Faqat bitta shartim bor, mendan belgilangan summada mahsulot olasan har oyda deydi. Sani mana maqsadim deydi, rejam deydi. Har oyda sen bilan kelishilgan summadagi mahsulotni ishlab chiqarish, sani ishing sotish bo'ladi. Ya'ni sotish mani bo'ynimga tushmaydi, chunki ishlab chiqaruvchi nomi, nomi bilan o'zi ishlab chiqaruvchi u sotish bilan hech qachon shug'ullanmaydi. Albatta, sedistoyimiz narxini men 100 so'm deb olaman, misol uchun. 100 so'mdan bunga beryapti. Bu ham albatta bu rozi bo'ladi, lekin o'zini shartini qo'yadi deydi. Rozi, men sendan olaman 100 so'mdan, misol uchun 100 ming dollarlik har oyda mahsulot yoki 500 ming yoki 1 million dollarlik o'zlari kelishadi buni. Lekin mana ham bitta shartim bor deydi. Mendan boshqa hech kimga bu mahsulotni bermaysiz deydi. Shunda men bozorni oson yengaman va bozordan narx o'ynab ketishini oldini oladi deydi. To'g'rimi? Bunun nomi dealerstir deyiladi. Albatta shartnoma tuziladi 5 yil 10 yil bilmayman qanchaga. Ana keyin bu olgandan keyin ikkinchi dealer o'rtada paydo bo'ladi o'z-o'zidan. Nega? Chunki bu Yaponiyada buni shartnoma qilib olgandan keyin deylik shu 100 ming dollarlik mahsulotda endi uni SNG davlatlariga bu mahsulot yetkazmoqchi bo'lsa, do'kon aptekalariga albatta bir o'zi hamma yoqqa ulgurmaydi. Har bitta davlat poytaxtidan ishonchli firma ochib, shu sohani tushunadigan odamni qo'yib, direktor qilib, dealerstva qiladi va sklad qiladi. Deylik O'zbekistonda oladigan bo'lsak, O'zbekistondan Toshkentda bitta o'rta dealer o'rtada paydo bo'ladi. Endi Toshkentdagi bu dealer bir o'zi 12 ta viloyatga ulgurmaydi, aniq 12 ta viloyat markazidan 3-chi dealerlar dastavka qiladigan dealer o'rtada paydo bo'ladi. To'g'rimi? Samarqanddan, Surxondaryodan va hokazo har bitta viloyat markazidan. Ana endi bu dealerlar tekinga ishlaydimi, oylikka ishlaydimi? Oylikka ham ishlamaydi, tekinga ham ishlamaydi. Nega? Agar dealerstvada oylik degan tushuncha bo'lsa, hech qachon mahsulot sotilmaydi. Chunki oyligini olib o'tiradi dealer. Chunki ular nimaga o'tkazadi? Qancha ko'p sotsang deydi. Shuncha ko'p oylik olasan deydi. Ya'ni foizga o'tkazadi. Albatta, bular 100 so'mga olingan mahsulotni buni nima qiladi? O'zini foizini chiqarish uchun 30% kamida ustiga qo'yiladi, bunga ketadi. Bu dealer ham albatta o'zini kamida 30% ni qo'yadi, bunga uzatadi. Bu dealer ham albatta kamida 30% ni qo'yib, bunga uzatadi. Ana endi bu dealerdan keyin qayerga ketadi mahsulot? Eng katta xarajat bugungi kunda bu telefondan o'chirib olsangiz yaxshi bo'lardi. Reklama, to'g'rimi? Hali do'konga kirib kelgani yo'q mahsulot. Uchalovdan keyin uchalovi kelishib reklamaga muhtoj bo'ladi. Nega reklamaga muhtoj? Chunki do'kondagi sotuvchi yoki aptekadagi farmatsevt hech qachon bu mahsulotni biz maqtayotgandek, biz tushuntirgandek tushuntirib bermaydi har bitta kelgan klientga. Tokchada chang bosib yozaveradi. Nima qilasiz bu ximiyani? Mana mindarga davo. Yapon mahsulot tarkibida 60 ta mineral bor. Voha qazo demaydilar u. Chunki o'sha gapni etsa ham 2 million oyligini oladi, etmasa ham u farmatsevt 2 million oyligini oladi. Shunaqami yo'qmi? Shuning uchun nimaga muhtoj bo'ladi? Traditsionniy soha reklamaga. Ana endi reklama bugun mahsulotning tan narxini 70% ga oshishini ta'minlab beryapti desam ishonasizmi? Bugun siz sotayotgan mahsulotingizni 70% agar 100 ming bitta narsa olayotgan bo'lsangiz, do'kondan 100 ming so'mga, dorimi, kiyim-kechakmi, oziq-ovqatdan farqi yo'q. 70% reklama uchun to'layapsiz. Aslida reklama bo'lmaganda bu ancha arzon bo'lardi. Siz bunga ishonasizmi, yo'qmi, bu shunday ishlaydi. Ana endi reklamani hozir tushuntirib beraman, isbotlab beraman, nima uchun 70% degan. Undan keyin qayerga kiradi bu mahsulot reklamadan keyin? Do'konga. Hali sizga yetib kelmadi, menga yetib kelmadi bu hali. Ana endi do'kon kirdi. Do'kon tekinga ishlaydimi? Yo'q, do'kon nima qiladi? O'zini kamida 30% dan rozimisiz? Do'kon 30% qo'ysa kerak, apteka oziq-ovqat to'g'rimi 30-40% qo'yadi. 30% ni qo'yadi. Ana endi bu do'konga kim kiradi?
Haridor. Haridor bu kim? Biz biz. Ana endi biz savol sizga. 100 so'mga chiqayotgan mahsulot shuncha zanjir va foizlardan kelgan. Do'konda nechta sotilarkan? Kamida 1000 so'm yoki 10000 so'm bo'lib ketishi hech gap emas. Yo'q, 10 barobarga narx oshadi yoki 100 barobarga narx oshib ketishi hech gap emas. Ishonasizlarmi shunga? Ishonasiz, iloji yo'q. Agar endi bizni kompaniyaning asos tizimi ish qilyapti. Mana bu eskirgan tizimdan voz kechyapti, xolos. E-commerce mana shu degani. Nima degani? Eskirgan tizim. 19. asr boshida o'ylab topilgan bu sistema. 19-20 asrda juda muvaffaqiyatli ishladi, juda zo'r ishladi. Lekin 21 asrda globalistlar boshini ushlab o'tiribdi. Bu sistema ishlayapti, lekin katta foydani bo'lib ketib qoldi. Hamma ishi mana bular qilyapti, lekin katta pulni kim olib ketib qoldi? Reklama o'roqda yo'q, mashoqda yo'q. Reklama katta pulni olib ketyapti. Reklamaga bo'lgan talabni oxiri yo'q bugungi kunda. Dunyodagi statistika bo'yicha hozir. Butun dunyo statistikasi, olimlar statistikasi bo'yicha dunyodagi eng qimmat narsa bu reklama deb tan olindi. Hatto brilliantdan ham. Savol tug'iladi, qanaqa qilib? Chunki u oyma-oy narx oshmoqda. Yevropa, Amerika davlatlarida 1 sekund reklama 10 ming dollarga teng bo'lgan kunda. O'zbekistonda savol tug'iladi, nech pul? O'zbekistonda taxminan 10 million so'mga to'g'ri kelyapti 1 sekund reklama. Ishonasizmi shunga? Ishonmasangiz borib ko'ring zo'rtobaga. Tushuntiraldimi? Men yoshlar O'zbekiston haqida gapirayotganim yo'q. Bu davlat kanallari, budjet. Ularga moliyalashtiradi davlat. Shuning uchun bu kanallarda rivojlanish yo'q. Shuning uchun siz O'zbekiston yoshlar kanalini ko'rmayapsiz. Yo'q, ko'rmayapsiz. Bilaman, ko'rmayotganingizni. Nimaga? U kanalga olsangiz, xuddi 80-yilga tushib qolgandek his qilasiz. Sensan, sevarem, hammas yerkanmi? Shunaqami yo'qmi? Zo'rta va sevimli milliy Wi-Fi ga olsangiz, rang-barang, chiroyli, Jahongir Fozilxonov o'shatda, show biznes va hokazo zamonaviy ko'rsatuvlar, shunaqami yo'qmi? Gollywoodda eng oxirgi kinolarni rus tilida, o'zbek tilida kurlis tutga qo'yib beryaptimi yo'qmi? Qo'yib beryapti. To'g'rimi? Albatta bu kanal, bu 4 chastli kanal butun aholini O'zbekistonda o'ziga qaratyapti. Televideniyani bittagina foyda qiladigan joyi bor. 1%, 99% xarajatligidan xabaringiz bormi? Men televideniyaga ishim tushgan, juda yaxshi tushunaman. Televideniyani 99% xarajat. Ularni davlat moliyalashtirmaydi, chunki zo'rda va sevimli milliy Wi-Fi kanallarini xuddi sizga menga o'xshagan oddiy odam ochgan. Hech kim katta-katta qanaqadir odamlar ochmagan u yerda. Oddiy tadbirkor ochgan, 5-6 million dollar pul tikkan. Tushuntiraldimi? Ya'ni u pulni nima qilyapti? Hamma narsa pul o'tdi. Kinoni sotib olish pulmi? Tarjima qilish pulmi? Ana show biznesga kelayotgan mashhurlar tekin keladi deb o'ylaysiz. Ko'rsatuv olib boradigan. Hech qaysi biri tekinga kelmaydi. Hammasi nimaga keladi? Pulga keladi. Uni texnikasi, zdaniyasi, u oborudovaniya, bu hokazo. Hamma narsa o'tdi, faqat xarajat. Bitta foyda qiladigan joyi nima? Reklama. A reklamaga bo'lgan talab 21 asrda nima bo'ldi? Nega oshib ketdi savol? Sal mavzuga chuqurroq kiraman siz tushunishingiz uchun. Nimaga oshib ketdi? Nima uchun 19-20 asrda bu darajada reklamaga bo'lgan ehtiyoj yo'q edi? Yosh kattalar bo'lsa, mana hamma biladi, kakras bular. Tasavvur qiling, mana 30 yil oldin, 25-30 yil oldin yosh kattalar biladi-da. 25 yil, 30 yil oldin do'konga kirib sariyo olmoqchi bo'lganingizda, nechta xil sariyo turgan? Bir xil. Bir xil. To'g'rimi yo noto'g'rimiga? Daji ikki xil ham bo'lmagan. Hozircha sariyo olgani kirsangiz 35 xil turmayaptimi? To'g'rimi yo? Qaysi birini olishni bilmaysiz. Albatta siz reklama qilinganini olasiz. To'g'rimi? Xuddi bir xil sostavi, hamma narsasi nomi sal boshqacharoq, chotib bu yangi shakl edi. Mana ishonchli deysiz. Reklamani kuchida bu. Tushuntiraldimi? Endi reklamaga qurib yetgan tashkilotlarni bugun tovar obroti yaxshi. Reklamaga qurib yetmayotgan tashkilotlar o'z-o'zidan sinib ketyapti. Tushuntiraldimi? Shuning uchun bizni kompaniyaning asoschisi Linigalini qaysi nima qildi? Mahsulot chaqqaman tuzdi, birinchi diler bo'ldi. Bular bilan xuddi men aytgandek, bu ham traditsional yo'l orqali sotmoqchi edi. Buni mundoq ko'rdida yo'q dedi. Bu tizimdan voz kechaman men dedi. Men undan ko'ra dedi, o'rtada bitta sayt tashkil qilaman, xaridor bilan, siz bilan. Ishlab chiqaruvchini dedi. Shu sayt orqali to'g'ridan-to'g'ri ulab qo'yaman. Saytning nomi beverly.com. Kirasiz, internet magazin degan joyi turibdi. Shunda internet magazinni bosasiz, bizning mahsulotlarimiz rasmlari turibdi. O'zingizga yoqqan mahsulotga pitichka qo'yasiz, ko'zingizning oldida savatga tushadi. Karzinga bor-ku. Hammasi grafika shunaqa bo'ladi. Kurib ko'ringlar. Shunda savatga tushadi. Savatni bitta bosasiz, oblataga o'tadi. To'lov. Naqd pulni internetga tiqib bo'lmaydi, plastikingizga tashlaysiz. Plastikingizning raqamlarini yozing deydi. Plastik raqamlarini yozasiz, parolingizni yozasiz, cho'tingizdan boyaga o'sha 375 dollar nima qiladi? Yechib oladi. Sizga elektronli chek va mahsulotingizning zakaz nomeri shuna telefoningizga screen shot qilasiz, ya'ni telefoningizda turibdi. Bitta screen qilasiz, bo'ldi va tagida yozib turadi qizil bilan. Mahsulotni qayerga dostavka qilaman? Strana degan joy turibdi. Bitta bosasiz 160 ta, 170 ta davlat turibdi. O'zbekistonni topasiz, O'zbekiston, Toshkent, Toshkent shahar. Ketdi u yog'iga nimani yozasiz? Adresingizni, misol, Mirobod tumani, Xushnud ko'chasi, 51-uy.
yazdınız, telefon rakamınız, isim familiyiniz. Bitti konferimi bastınız, buldu. Zakazınız kabul kılındı, mahsulatınız 24 saatten daha kalırsa 72 saat içi polisde oladı. Anakalım, dastavka nadim, işler çıkarmışından doğrudan doğru mahsulat sizin yüzge, işiniz deyge etip geledi. Hatta telefon kıladı sizge, yüzde bulmasız, şişhanizge var geledi. Adres eti var siz. Çünkü aldı mı? Kim attı mı? Mahsulat? Ha? Hamanike, hiç keçkama yaptı mı? Okey. Toshkent bir kun doladı, ertesi gün sırası. Viloyatlar albatta iki gün, üç gün deyilgen. Nega? Çünkü yol bu. Şimdi de, az gene indi ben bu, şu üç dört gün buldu, anamal soğuk bu gelin için, ama yok, gelin yok, vaha gözü, havariler var. Bir haftaki çözüldü viloyatdaki barışı, uyan kampanyanın ayıbımız, yani poştanın ayıbımız, yani şimdi de, uzakım yok, müzle. Yani hamaz cahaya geçişti bana, bugünden önce hava yaşı. Ana bu bile iki bütün iz var. Birincisi, mahsulatta anık arginal olasın. Nega? Ortada qancha vositachi ko'payib ketsa, mahsulotni soxtalashtirish uchun yuqorilab ketadi, to'g'rimi? Yaxshi narsani sira soxtalashtirishadi. O'sha narsani oldolingan bizda mana hozir 6 yil bo'libdi, 6 yildan beri hali soxta mahsulot chiqqani yo'q, chunki to'g'ridan to'g'ri olasiz. Ikkinchi yutug'ingiz, mahsulotni aniq arzon olasiz. Nega? Chunki ortada vositachi 10 ta emas, bitta. Savol tug'iladi o'z-o'zidan, qanchaga arzon olamiz Rahmon berdi? Keling ko'rib chiqamiz. 100 so'm mahsulotdan narxi, men taxminan yozaman, 200 so'm kompaniyaning foydasi, mana buni. Bitta bo'lsa ham fazilating bor-ku. Lekin 2 so'm hammasi bunga foyda bo'la olmaydi. Buning ichida dastavka bilan rastamoshka yotibdi. O'shandan ortgani bunga foyda bo'ladi. Endi unga ortgani 100 so'm qoladimi, 50 so'm qoladimi, men buni bilmayman. U kompaniyaning o'zining siri. Lekin aniq qoladi. Undan plus tashqari 400 so'm qo'shiladi. 400 so'm nimaga qo'shdingiz, buni hozir aytaman. Obshi qancha bo'ldi? 100 so'm, 200 so'm, 400 so'm. Demak 700 so'mga olasiz. 1000 so'm yo 10000 so'mga emas, 700 so'mga shu mahsulotni olasiz va kompaniya sizga 6 oyga yetadigan ajoyib mahsulot bilan sizga tracking center beryapti. Tracking center degani internetdan daromad kodiga ega bo'lasiz. Beverly.com saytidan sizga virtualni ofis, virtualni magazin, virtualni hisob raqam ochib beriladi. Sirasi Dubaydan. Главный ofisimiz hozir Dubayda, hisob raqamimiz Dubayda. Tushuntirdimmi? Ya'ni sizga hisob raqam ochib beriladi va sizga marketing planni nomi Yaponskiy binar. Sizda left, right, ya'ni chap va o'ng tarmog'ingiz bo'ladi. Marketing plan binar. Nima degani binar? Binar degani inglizchada binary system deydi. Ruschasiga binar deydi. O'zbekchasiga ikkilik sanoq sistemasi degani. 2, 4, 8, 16, 32 va hokazo. Har bitta inson bor yo'q ikkitagina insonga tavsiya qilinishi nazarda tutilyapti. Endi bu biznesi bilan xohlasangiz shug'ullanasiz, xohlamasangiz yo'q, mahsulotingizni olib ketaverasiz. Sizni hech kim biznes qilishga majbur qilmaydi. Albatta siz mahsulotni ichganingizdan keyin menga shart emas, mahsulot zo'r ekan o'zi. Hozir mahsulot haqida gaplashamiz. Value sifatida sizga maydalab tushuntirib berishga harakat qilaman. Mahsulot zo'r ekan, menga kerak emas biznes, pulim o'zimga yetarli deb ketsangiz ham, va'da beraman, bir oydan keyin siz baribir uzoqi bir oydan keyin ikkita odam yetib olib kelasiz. Nega? Mahsulotdan natija olganingizdan keyin qo'shningizga yetasiz, ukingizga yetasiz, oyingizga yetasiz, unga yetasiz, bunga yetasiz, aniq. Zo'r narsaga beray, saqring yaxshi bo'ldim shu bilan. Yo'q, shu o'zim zo'r hisoblanmadi, to'g'risi. Yaxshi narsaga menga ham bersa, siz nima qilasiz? Sizga yetgan odam yuzingizga tushadimi? Bu telefon qilib Rahmon berdi. Ani biznesi kerak emas. Men ukam qo'ymayapti, ukamga ham kerak shu mahsulotdan. Onamga ham kerak edi, oyoqlari og'riyapti, osteoporoz bor ekan. Shu mahsulot sizdan bering. Tabriklayman, aka, biznes boshlabdingiz sizga. Yo'q, men prosta aytaman bular. Ana shu biznes. Tushuntira oldimmi yo'qmi? Masga oddiyroq qilib tushuntirib berishga harakat qilaman. Juda ko'p insonlar buni qiyinlashtirib, qanaqadir murakkablashtirib tashlaydi-da. Voy, lo'qki, juda oson-ku. Juda oson qabul qiling demoqchiman. Men bilaman, hozir juda ham ko'p CTO kompaniyalar bor atrofda. Ular bu narsani juda murakkab qilib tashaganda, bunaqa emas. Bu chisto o'zingiz uchun oldingiz. Chiz yaxshi kelyapti, o'zingiz yaxshi his qilyapsiz oldingidan. Albatta siz kimgadir yetasiz buni. Juda ko'p insonlar aytadi, hozir yoshda boraveray dedi. Rahmon berdi, mahsulot beda bo'lib kelganda, soqat-qog'ati bir narsa bo'lganda qulay bo'lardi menga. To'g'risi, menga kerak emas mahsulot. Sizga kerak bo'lmasa, siz yosh bo'lsangiz, sizning ota-onangizga aniq kerak. Siz olib bering, xuddi menga o'xshab, mana to'g'risini aytaman, men ochig'ini aytaman, men mahsulot uchun kelmaganman. Men chista ochlikdan kelganman. Men ochdim. Va yalang ochdim deydi, hech kim sizga. Men yana qaytaraman, ochdim. Juda ko'p insonlar noto'g'ri tushunadi va noto'g'ri talqin qiladi va ta'omiydi bu narsa. Nima degani ochlik. Ochlikdan o'layotganim yo'q-da, uysiz emas edim, uyim bor edi. Yeganim oldinda yemaganim ketaydi, ketim deydi. Lekin och degani xohlagan narsamni yomasdim, xohlagan narsamni kiya olmasdim. Cho'ntagimga qarab bozor qilardim, cho'ntagimga qarab kiyim kiyardim. Mana shuni nomi do'stlar, uzr xafa bo'lsanglar. Ochlik degani inson xohlaganida yashash uchun o'rtoq bo'lish kerak. Qanaqa tushundinglar gapimni? Xohlagan restoraningizga bora olasizmi? Yo'q. Nega? Chunki ochsiz.
Lekin siz aç deganda qorinni ochligini nazarda tutyapsiz-da. Sal ochiqroq gaplashamiz bugun, maylimi? Okey. Shuning uchun men keldim, men butun hayotim o'zgarish kerak. Men bemalol harakat qilmoqchiman, ota-onam boylab bergani yo'q, bilib turibman. Men bittagina o'g'ilman, ota-onamga sharoit qilishim kerak. Nomerading sharoit qilishim kerak. Sharoiti hozir ham yomon emas, lekin bundan yaxshi qilish mumkin. Atrofni ko'ryapman, boshqalarning ota-onasi yaxshi sharoitda yashaydi. Nimaga meniki yashash kerak emas? Ko'plar aytadi menga, motivatsiyani qayerdan olasiz? Ota-onamga qarab olaman motivatsiyani. Ammo tog'amdan qanaqadir biznes trenerdan olmayman, yana qaytaraman. Ana bir narsalar rasa ko'p ko'payib ketgan. Uyga boring, shuni ota-onangizga qarasangiz, ko'rasiz o'zi. Umri qisqarib borayotganini sezasiz, soch oq soch tushgan, yuziga ajin tushyapti. Yo'q, to'g'rimi gapim? Xolis hammasi yaxshi bo'ladi. Uni 30 yildan beri, 40 yildan beri aytibsiz, hammasi yaxshi bo'ladi deb. Savol, nega yaxshi bo'lmayapti? Qo'pol misol, mana yaxshi bo'ladi. Hech qachon yaxshi bo'lmaydi. Ustozim menga xuddi shuna qilgan, mana yaxshi bo'ladi degan. Nima qilganingiz bu desam, ishonmasang ota-onangga qara degan. Ota-onangdan xuddi shu gapni aytib o'tib ketdi, ota-onasiga hech narsa qilib bera olmadi. Haqiqatda bor ota-onamga qaradim, 40 yil davlat ishida ishlashdi. 40 yil otamam, onamam pensiyaga chiqqanmas. Antalya pantaliyani qo'yib qo'ying. Bir marta onam qo'ldan tushar, Samarqandga bormoq dedi. Savol, ota-onam noloyiqmi sayohat qilishga yoki asaloyiqmi? Loyiqmi? Ha? Ustozim menga shu savolni berdi. Loyiq desa, takajit dedi. Og'izda loyiq deyish juda ham oson, loyiq deb o'tib ketyapti odamlar meros qilib. Hech kimga ishonma, mana shu yo'ldan qaytma. Nima demoqchiman bu bilan? Hayotingizda qanaqadir o'zgarish qilishingiz kerak, do'stlar. Hozir qilayotgan ishingiz bilan hech narsa o'zgarmaydi. Men 10 yil kira qildim. Bir krakash edim, arabakash edim. Arenda kecha aytdimi, kim qatnashganiga eshitdi, menimcha. Arendadan qutulardik. Mashina xuddi ana 10 ta tuqqan sigirga o'xshab qolardi. Bu mashina bilan o'sha kira qilib bo'lmaydi. 2 yil onasini emsin, kuniga 500 km'dan yurgandan keyin nima bo'lardi u mashina? Shunda nima demoqchimiz? Bo'ldi, remont chiqaveradi, uni sotasan, arzimagan pulga. Qo'lingda qolgan pul bilan borib yana shapka berib, o'sha shapkaga yaraydi xolos u. Yana bitta yangi mashinani olasan, yana arenda bo'lasan. Bu shunaqa bo'lmayaptimi? Ishda menda shunaqa bo'lgan, og'aylarimda shunaqa bo'lgan. Mana hozir 10 yildan beri hali ham arendada. Nima gap? Qutuladi, yana yangi. Qutuladi, yana yangi oladi. Mayli, endi kunim o'tyapti-ku deydi. Rostdan ham faqat kun o'tyapti xolos, haligacha o'zida hech narsa yo'q. Shuning uchun nimadir o'zgarish qilish kerak. Nima o'zgarish, shu haqda gaplashmoqchimiz. Endi savol. Qanaqa qilib 70% pul reklamaga ketadi va mana bu 400 so'm nima? 100 so'm mahsulotni tan narxi, 200 so'm shunday kompaniyaning foydasi ekan. 400 so'm nima bu Rahmon berdi? 400 so'm mana shu reklamaga ketayotgan pulni mahsulotni ustiga qo'yibdi de kompaniya. Belgilab. Siz bilan menga beryapti. Reklamaga ketadigan pulni kimga beryapti? Ikki xil daromad ko'rinishida, o'sha sayohat, o'sha mashina, o'sha 10 ming, 100 ming, bilmayman, 15 ming dollarlar hammasi mana shu 400 so'm. Tushuntira oldimmi yo'qmi? Agar an'anaviy yo'l bilan olib kelganda, baribir bir 400 so'm mahsulot ustiga qo'yilardi, chunki reklamani pulini chiqarish uchun. Ana shu pulni bitibotgan odamlarga bergandan ko'ra, televideniyega mashhurlarga, siz bilan menga oddiy qora xalqqa beryapti. Tushuntira oldimmi yo'qmi? Hech qanaqa Ahmad boy, hech qanaqa finansiyaviy piramida, hech qanaqa sizib aldab pulingizni olish niyati yo'q hech kimda. Siz shu olayotgan 375 dollarga olayotgan mahsulotingizni pulini o'zingizga zakaz qilasiz. Buni hech kim siz taklif qilayotgan odam cho'ntagiga ketayotgani yo'q. Agar uni cho'ntagiga ketsa, sizga mahsulot kelmaydi. Shundan bilib olavering. Internet magazinga kirib, narxini 100% ko'ringlar. Sizni hech kim aldayotgani yo'q. Taklif qilgan odamga ishonmasangiz, internet magazinga kiring, mahsulot narxi yozilgan 360 dollar. Bu chiste elektron puldagi narx yozilgan. Lekin 360 dollar sizni Visa kartangizda pul paydo bo'lishi uchun siz bankka 375 dollar tashlashingiz kerak. Chunki bank 3% absolyutga oladi. Agar siz 360 dollar tashlasangiz Visa'ga, sizning shotingizda 345 dollar ko'rinadi. Tushuntira oldimmi yo'qmi? Ha, 345 dollarga siz mahsulot zakaz qila olmaysiz. Shuning uchun 373, 375 xullas mana shunaqa 1-2 dollar qoladi xolos biznesda. Общий грубо 375 dollar davomida. Bu savolga javob oldingizmi? Nima uchun reklama qilinmasagan televizorda? Birinchi savol. Javob oldingizmi? Chunki reklamani pulni kimga beryapti? Bizga beryapti. Ikkinchi savol. Nima uchun do'kon aptekada sotilmaydi mahsulot? Chunki mana virtualni do'kon. Tushuntira oldimmi? Mahsulotni ol, arendaga ichini mol bilan to'ldir, unga bitta ishchini ol, kamerani qo'y, ishonmasdan yatitib och, kassiya apparat qo'y, inkassatsiya qil, har 3 oyda nalogga atchot ber, voy, shuncha bosh og'rig'idan qutuldingiz mana internetda. Hech qanaqa yatiti, hech qanaqa kassiya apparat, hech qanaqa atchot kimdir oldida hech balo yo'q, mazamasmiz. Menimcha masa, shuning uchun do'kon aptekada sotilmayapti. Shuncha pulni qayerdan beryapti kompaniya? Mana shu 400 so'mga. Kompaniya sizni cho'ntagidan sayohatga jo'natmayapti. Chunki 50 ga 50 bo'lganingda sayohat deyapti. Nimadan chiqib kelyapti sayohat puli?
Tavar aparatdan tushuntirdim yo'qmi? Chunki har birta mahsulot ustiga qo'yilgan. Siz mashina yutganingizda ham kompaniya shuncha xursand bo'lib beradi mashinani. Nega? Siz nima? Shunday xarid qilishingiz bilan sizga mashina sovg'a qilmayapti-ku. 120 ga 120 ta iste'molchi bo'lganda sizga avto bonus beryapti va 1000 dollarga yaqin oylik olasiz. Tushuntirdimmi? Ya'ni imini tavar aparatdan chiqib kelgani uchun kompaniya hammasini hisob-kitob qilgan. Mahsulotdan narxi, o'ziga qoladigan foydasi va marketingga ajratgan pullari. Shuncha hech ham xavotir olmaydi, kompaniya bu bilan bankrot bo'lib qolmaydi. Naborot. Siz mahsulotni zakaz qilganingizdan keyin kompaniya sizdan ko'ra 3-4 barobar ko'proq o'ylaydi mahsulotni sizga tezroq yetkazib berishni. Nega? Qancha tez siz qo'lingizga olsangiz, shuncha tez siz tavsiya qilasiz uchun. Tasavvur qiling, bir oy bo'ldi mahsulotingiz yo'q. Toshkent ofisiga kelib jim kelib ketasiz. To'polon qilib ketasiz. Yo'q, noto'g'rimi gapim? Bular hammasi mashinnik, eng minni odam ko'p paytga kelasiz. Hammasini biladi, qani o'ylamaydi bu. Shuncha nima qiladi mana 6 yildan beri ishlagan bo'lsak, biror marta bitta odamni tovari kelmay qolgan payt bo'ldimi bu? Bo'ldimi? Shunaqasi bo'ldimi ismingizcha? Bo'lgani yo'q, nega? Naboro bitta odamni 2 marta jo'natib yuborgani bo'ldi, mana. Shuni gapiraylik. Bitta odamni 2 marta jo'natib yubordi. Ashibka zakaz ko'pligidan. Eng qizig'ini ayting, nima bo'ldi? Haligi odam bitta olganman debdi. Ofitsialni pochtani hujjatlari bilan turdi. Sizga 2 marta kelganman. Yo'q, bitta olganman. Ha, kompaniya sudga bersa bo'lardi, kompaniya voz kecha qoldi. Mayli, shu bilan agar yaxshi bo'lsa bo'la qolsin. Agar ursizni mahsulotingiz kelmay qolsa nima bo'ladi? Hokim ishdan ketadi. Nima bo'ladi? Shu yerda tushuntiradi. Okay. Mana nima demoqchiligim tushundinglar? Shuncha bu savollarga javob ola oldinglarmi? Okay, endi bu 3ta savolga javob olgan bo'lsangiz, mana shu chizimlar yordamida javob beraman. Endi sizlar bilan mahsulotga qaytamiz. Qani bizning DJ'miz? Menga ekranni ochib beringlar mahsulotni. Nima o'zi bu mahsulot? Mahsulotimiz bu bittasini tushuntirib berishga harakat qilaman, ikkitasiga vaqtimiz yetmaydi. Bo'lsa, vabshe mahsulotimiz ko'p. Lekin eng asosiy korona mahsulotimiz bu aktivli koralli kalsiy. Vabshe bu kalsiy nima o'zi? Odamlar faqat kalsiy so'ziga e'tibor beryapti. Juda ham katta xato shu yerda bo'yapti. Nima uchun bugungi kunda kalsiy bu darajada dolzarb bo'ldi? Vabshe ikkita narsa hozir butun dunyoda, nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda ikkita narsa hozir muammo. Birinchisi bu anemiya, ya'ni kamqonlik, ikkinchisi bu kalsiy yetishmasligi. Onalar homilador bo'lishi bilan 9 oy yaponlar yeyishdi desa ham bo'ladi, lekin bu tarmoq orqali yo'lga qo'yildi. Nega? Chunki kalsiylardan kalsiyning farqini hozir tushuntirib bermoqchiman. Menga slayd ochib bera olasizmi? Boyiga. Marketingdagi slayd bordim. Mana bu yerda. Bu kerak emas. Okay. Bizim mahsulotimiz aktivli koralli kalsiy bu marjondan olingan, ya'ni koraldan. Ruschasiga koral deydi, o'zbekchasiga marjon deydi. Marjonlar qayerda bo'ladi? Dengiz, okean tublarida. Dengiz, okean tublarida 1000 ortiq xili bor marjonlar. 1000 ortiq xili Google kirib o'rganishingiz mumkin. Ular rangi, qattiq, yumshoq, katta, kichikligi bilan bir-biridan farq qiladi. Eng oliy navlisi, ya'ni menda ham navi bor, sorti. Eng oliy navlisi bu Belly Prince, ya'ni oq shahzoda deb nom olgan. Bu marjon faqatgina Yaponiyaning Okinawa degan orolida bor xolos. Boshqa hech qaysi bir orolda aynan shu marjon yo'q. Shuning bilan farq qiladi. Ana endi, nimasi bilan farq qiladi Belly Prince? Birinchidan oppoq, hozir ochib bersa, mana. Mana mana shu marjon, yana boshqa narsami yo'qmi? Olinchi keyingi slaydga. Yo'qda qo'lda qilsam o'tadi. Mana shu marjon nimasi bilan farq qiladi? Bu tabiiy holatda iste'mol qilish mumkinligi bilan farq qiladi qolgan marjonlardan. Nima degani? Suvni deydan shunday olib chiqib tishlab yesangiz bo'ladi. Xuddi daraxtni olib pishirib, uzib yesa bo'ladimi? Xuddi shunga o'xshab, ya'ni sifati shu darajada. Yaponlar buni qitlab qoldi. Bu marjonni tabiiy holatda tishlab yesangiz 40% so'rlardi kalsiy organizmga. Nima degani bu? Katta sensatsiya-ku. Nega? Chunki shu paytgacha qanaqa kalsiylar bor edi, o'tmayapti boshqa slaydga. O'tqiz. Ana Davron qani Bekmurodov shu o'tirsa bo'ladi, tushunadi. Mana. Nimani ko'rsak bo'ladi? Shu paytgacha qanaqa kalsiylar bor edi? Glukonat kalsiy, fosfat kalsiy, laktat kalsiy. Ayollar juda ham yaxshi biladi. Glukonat kalsiy nima degani? Shu paytgacha 100 yildan beri biz iste'mol qilayotgan kalsiylar, aptekada mavjud sotilayotgan kalsiylar va aptekadagi 500 mingga bir qop beradigan kalsiylar. Tushuntirdimmi? Hamma menga aytadi, kalsiy tiqilyapti aptekada deydi. O'sha kalsiy mana shu uchaloviga mansub. Shuni hozir farqini tushuntiraman. Glukonat kalsiy tuxum po'stlog'idan olingan, do'stlar. 11 ta tabletkasini bolangizga bersangiz, bittasi so'riladi. 9.1% degani. Ma'lumot sifatida aytaman, valyoli bo'lgani uchun o'qib chiqdim men.
Yedinstvini preparat kalsiy vositasi qattiq va og'ir jism bo'lgani uchun so'rilmagan organizmga hech qachon organizmni tark etmaydi. U cho'kma hosil qiladi. U tufagingizda, bo'g'imlaringizda, chundizda, ko'chkalaringizda tosh yoki tuz kristal shaklida yig'iladi. Bugun bolangizga kalsiy ichirayotgan bo'lsangiz, ehtiyot bo'ling. Ichini tosh bilan to'ldiryapsiz degani. Sababi 9% zo'riladi, 91% so'rilmaydi. Keyingisi fosfat kalsiy hayvonning suyaklaridan olingan, bo'lib, undan ko'ra qimmatroq sal. 7 tabletkasini bersangiz, bittasi so'riladi, 14.3% ga to'g'ri kelyapti so'rilish darajasi. Bu ham deyarli 86% so'rilmayapti degan. Keyingisi laktat kalsiy, bundan ham qimmatrog'i, o'sha aptekada mavjud, kraxmaldan, ya'ni o'simliklardan olingan kalsiy, 6tasini yesangiz, bittasi so'riladi, 16.7% ga to'g'ri kelyapti. Kelishini 17% deylik. 17% so'rilayotgan ekan, o'sha eng qimmat kalsiy aptekada edi, 83% nima? So'rilmayapti. Bugun biz sizga tavsiya qilayotgan kalsiy, karbonat kalsiy, ya'ni koraldan, marjondan olingan. Tabiiy holatda marjonni suvdan shunday olib chiqib, 2.5 gramini yesangiz, 1 gram so'rilyapti. Bu 40% ga to'g'ri kelyapti. Yaponlar buni xitlab qolgandan keyin, buni ustida agar buni qayta ishlab, tabletka shakliga keltirib, aptekaga qo'yadigan bo'lsak, misol. Bular aptekada emas, qayta ishlangan, to'g'rimi? Tabletka shakliga keltirilgan so'rilmayapti. Bu tabiiy holatda shuncha so'rilsa, buni qayta ishlasak, so'rilishini qanchaga oshiramiz? Nanotexnologiya yordamida yaponlar ilmiy ish qilib qayta ishlab ko'rishdi marjonni nanotexnologiya yordamida hozir men ham tushuntiraman nimaligini. So'rilish darajasini deyarli 100% ga oshirishdi. Ya'ni biz sizga hozir tavsiya qilayotgan kalsiy hech qanaqa nojo'ya ta'siri yo'q, deyarli organizmga 100% so'riladigan kalsiy. Keyingi slayd. Boshqa chuchka o'g'lim mashinada edi. Mayli. Orqada hamkorlar bormi kimdir? Chaqiringlar Botir aka yoki kim? Mana bu slayd toptiringlar. Bunda bastırayım, batırayım gelin. Bunda kısa uzaydı, bu parlak etmeyi götürmeyin. Ya, bu şey fotoğrafı, bu memnun gülen gelmez. Uzaydamaz da, uzaydı uzaydı. Behruz yok, otur, slayt. Yok ki kimdir bu boy? Bana, ne var farkı var, aptekadeki kalsiyelerden. Torkul farkı var, torkul en muhum farkı var. Birincisi, 100% natural değil. Hiç kanaka nacıya tasarı yok, hiç kanaka parboşine efekti yok, hiç kanaka vratçı maslakatı şartlamaz, manyet olmaz bu yerde. Hamma menga kelib, men qo'rqmoq tajajadi. Voy nima gunoh qildingiz? Men aytaman, qo'rqmasdan. Hech qanaqa vrach maslahat shartlas. Nega? Bolangizga olma berishdan vrachdan maslahat so'raysiz? Yo'q, ha? Kerak maslahati xuddi olma bilan bir xil narsa bo'ladi. Ya'ni tabiiy narsa, organizmga yot narsa emas. Kimitski preparat berayotganda vrachning maslahati kerak. Kimitski nima degani? Kimisintez. Любой aptekadagi dori vositasini albatta vrach maslahati bilan nima qilish kerak? Iste'mol qilish kerak. Bu 100% tabiiy narsa, shuning uchun shart emas. 60tasini bolangizga bering, bittada hech narsa qilmaydi. Sudurga bo'lib, mazasi qochib unaqa bo'lmaydi. Kerakni oladi organizm, qolgani chiqib ketadi. 100% tabiiy narsa. Ikkinchisi, boshqa kalsiylarga qaraganda so'rilishi deyarli 100%. Uchinchi zo'r farqi, organizmda har doim kislotali muhitni ishqoriy muhitga aylantirib beradi. Rasa muhim joy, do'stlar. Oramizda bir ashyo bo'lsa tasdiqlash mumkin. Kislotali muhit nima degani? Oshqozon hazm sistemasida sal soddaroq tushuntiraman men. Meditsina tilida gapirganimda hech kim tushunmaydi bu terminga. Oshqozon hazm sistemasida bizda har doim aynish, bijg'ich bo'ladi. Mana shuni nomi kislotali muhit degani. Kislotali muhit qancha oshib ketsa, organizmda rak, insult, infarkt, xullas, surunkali kasalliklarga organizm moyil bo'lib qoladi. Tushuntiraldimmi? Kislotali muhit nimadan oshadi? 4 ta sabab bor. Birinchisi, ma'lumot uchun bilib oling o'zingiz. Birinchisi, noto'g'ri ovqatlanish. Kim to'g'ri ovqatlanyapti hozir? Hech kim to'g'ri ovqatlanmaydi. Juda ham qiyin. Noto'g'ri ovqatlanish nima degani? Ayniqsa yoshlar, hamma fast foodga o'tirdimi? O'tirdi. Burger, burger, chala pishgan go'sht o'sha. Orqasidan kolani bangilatib uradi. Shunaqami? Nimasi to'g'ri ovqatlanishmi? Tushuntiraldim, mana nima demoqchiman. Sal yosh qattiqroq odam, ertalab soat 10 lada lavash yesin, obed ujin qilmay qo'yaveradi. Yo'q, noto'g'rimi gapim? Nimaga? Mana bitta toshga o'xshab turiladi, hazm bo'lmaydi. Chala pishgan ovqatda, chunki chala pishgan ovqatga go'shtga hayvonning organizmi moslashgan. Bizniki moslashmagan. Bizniki 100% pishgan ovqatga moslashgan bizning organizm. Qom narsani hazm qila olmaydi. Ana bizni kalsiyni kuniga 2 tadan ishimsangiz, bu tilla kislotasi shunday aytmanmi? Yedinstvenniy kalsiy yer yuzida tilosidan shimiladigan. Oshqozonga tushmaydi. Agar sizda ich qotish muammosi bo'lsa, bilaman, kalsiy iste'mol qila olmaysiz. To'g'rimi? Chunki kalsiy yana ham ich qotiradi-da. Chunki oshqozonga tushadigan kalsiy haqida gap ketyapti. Bu esa tilosidan so'rilgan uchun sizda kalib bo'lsa ham, kalib degani ich qotish. Bemalol iste'mol qilaverasiz. Ichingizni qotirmaydi, xavotirroq. Chunki mana bitta suvbayli deydi, ya'ni 1000dan ortiq kapillar qon tomirlar bor tilla tagida. Momentalni u qonga o'tadi, qon orqali sirkulyatsiya bo'lib, shuning uchun ta'siri boshqa kalsiylarga qaraganda maksimal. 60 ta mineral qonga bittada o'tgandan keyin hozir tushuntiraman. Xullas, ikkita iste'mol qilib bersangiz, qanaqa holat bo'lishidan qat'iy nazar, sizni ichkarida oshqozon hazm sistemangizni doim ishqoriy muhitga aylantirib beradi bu kalsiy. Shuning hisobiga sizda o'sha kasallikka moyillik o'z-o'zidan
yoqiladi. Okey, birinchisi bu nodor ovqatlanish, ikkinchisi ekologiya. Qo'shilasizmi? Ekologiya oldingida emas, buzilib ketdi. Masalan, 30 yil oldin odamlar ariqdan suv ichgan. Hozircha ariq oldan o'tib bo'lyapti. Xitiga yo'q. O'shani o'zi menimcha misol bo'lsa kerak. Ekologiya buzildi. Uchinchisi sport, san qo'shilasizmi? Kam harakat. Ya'ni oldin ko'proq yurardik. Mashina, texnika bu darajada emasdi. Hozir hojatxonaga ham uzrim, mashinada bormaymiz. Yo'q, noto'g'ri gap. Harakat kam bo'lgandan keyin o'z-o'zidan hazm bo'lish sistemasi buziladi bizda. Oxirgi 5-4-inchisi nima? Yo'q, mana uchtasini aytdim, to'g'rimi? Noto'g'ri ovqatlanish, ikkinchisi ekologiya, uchinchisi sport, ya'ni harakat kamligi, to'rtinchisi oqibat ko'tarildi yer yuzidan. Odamlar qo'rqmasdan bir-birini kiydiryapti. Ya'ni soddaroq qilib aytganda, dil azobi. Insonning dili qancha og'risa, ichkarida kislotali muhit shuncha oshib ketadi. Shuning uchun bu nima degani? Kimdir sizni 100 ming dollarga kiydirib ketsa ham, hamma odamning jonini o'ynashib o'rganing. Nega? Chunki 100 mingga yeb turibsiz, u 100 mingga siqilsangiz, yana 100 minglik sog'liq ham ketadi sizdan. Tushuntira oldimmi yo'qmi? Sizni kiydirgan odam yaxshi bo'lib ketmaydi, siz o'ylaysiz. Yo'q, chunki yo'q, men sizga behazil gapiryapman. Ya'ni siqilish, stress, dil azorligi o'zingizni g'ubit qiladi. Qanaqa tushunmaysiz? Chunki inson qancha bular stress sizda uzoq bir kun bo'lish kerakda. Agar u bir kundan oshib ketsa, talqon simon bezlar bor mana bu yerda. Negativli suyuqlik ishlab chiqaradi. To'g'ri oshqozonga tushadi, oshqozondan qon o'tadi, 100% sochingiz oqarishi, infarkt insult olishingiz yoki rak kasalligining rivojlanishiga 100% organizm tayyorlab qo'yadi. Rozi bo'lasizlar shunga? Yo'q albatta. Shuncha nima qilish kerak? Kimdir sizni kiydirib ketsa ham, boshqa qilib ketsa ham xursand bo'lish o'rgani. Ha, o'lmayman deb o'yladim madam. Deysiz, sizdan oldin ketganda. Okey. Xudo bormi, to'g'rimi? 4-chi zo'r farqi. Nimaga buni ko'p gapirdim? Bu narsa muhim narsa. Kislotali muhit. Endi ko'plar hozir tushunmaydi buni, yoshlar ayniqsa vaqt e'tibor bermaydi. 4-chi zo'r farqi tarkibida kalsiydan tashqari 60 ta makro, mikro element bor. Keyingi slayd. Qanaqa minerallar? Marhamat ko'rishingiz mumkin. Mana hammasi yozilgan nomi bilan Mendeleyev davriy jadvalini kim biladi? Hamma biladi. Kimyoda o'qigansizlar menimcha. O'qimagan odamlar ham Mendeleyev siz sizlar tasavvurga kelar, qatiyat maktabda ko'rganmisiz, to'g'rimi? Bilmasak ham shu tablitsani ko'rganmiz. Kimyoxonasida turardi esinglarmi? Ana shu tablitsani nomi Mendeleyev deyiladi. O'shanda hozir 118 tadagi adashmasam yaqinda bitta qo'shildi. Ikkita qo'shildimi? Mana behavor qolmam mana. 120 ta bo'ldimi? Xullas Mendeleyev davriy jadvalida 120 ta nima bor? Element bor. Mana shu 120 ta elementni 60 tasi naqd bitta tabletkaga joylashgan. Savol tug'iladi. Bu 60 ta nimada bor? Turpoqda bor. Savol tug'iladi. Biz nimadan yaralganmiz? Demak, hammasi bizga tushuntira oldimmi yo'qmi? Ana endi mana bu nomlari, o'sha anaqani minerallarni, o'sha elementlar, mana bu dozasi. Dozani nimaga yozgan? Bu suv ichishning doza, do'stlar. Har bitta inson bir sutkada mana shu mineraldan shuncha dozada sarflaydi. Mana bu mineraldan shuncha dozada sarflaydi. Tushuntira oldimmi yo'qmi? Ana endi eng muhimini aytaman. Aktivni hayotda bo'lishingizni ta'minlab beradigan mana bu mineralar bo'ladi. Jirni qilib yozilgani bormi? Mana bular zafas, mafas rolini o'ynaydi. Mana bu sizni aktivlik bo'lishingizni ta'minlaydigan minerallar. Agar shulardan bittasi kamaysa, sizda сразу уже muammo boshlanadi. Bulardan qaysi? Kremniy, alyuminiy, kalsiy, magniy, kaliy, sink, jelezo, fosfor, natriy, sera, serebro, germaniy, bariy, bismut, kobalt, xrom, med, tizin, gafnin, vodanin, latin, vohokazo. O'qisangiz nomlari ham juda qiyin, mana shu dozalarga yozilgan. Mana bu narsalarni biz qayerdan olishimiz kerak har kuni? Nimaga suv ichishni dozatdim? Bugun ertalab uyg'ondingiz, kechqurun yotgunizcha, kuni bilan ishlash kerak, yotgunizcha. Mana shu mineral kuni bilan teplab chiqib ketadimi sizdan? Sarflandimi? Sarflagandan keyin nima qilish kerak uni? To'ldirish kerak. Xuddi mashinaning benziniga o'xshaydi. Mashinaning benzini tugashi bilan nimaga kirasiz? Zapravkaga. Bizda ham zapravka qiladigan joyimiz bor. Qayerda? Qachon? Kuniga 3 mahal ovqatlanib, kimdir aytdi olsa, qolni och odam bor ekan. Kuniga 3 mahal ovqatlanib, zaftirlik obyekt o'shin qilganimizda bu zapravka hisoblanadi. Kecha sarflaganimizni bugun 3 mahal ovqatlanib, o'rnini nima qilamiz? To'ldiramiz. Bugun sarflaganimizni ertaga to'ldiramiz. Demak, 30 yil oldin buning iloji bor edi. Nega? Chunki mana bu 60 ta mineral, olma, ukrop, kashnich, go'sht, sut, but, non, vohokazo hammasida bormi? Bor edi. Sizga muhim e'tibor. Hozir qolmadi. Hamma yeyotgan oziq-ovqatingiz 100% GMO bo'lib ketdi. Nima degani GMO? Ximiya do'stlar. Misol, 21 kunlik jo'ja 1,5 kilo bo'lib qolgandan o'zini xabar berdi. U hali yurishni ham bilmaydi, lekin 1,5 kilo bo'lib qoldi. Yo'q, noto'g'rimi gapim? Nima bilan bo'ldi? Tushuntira oldimmi? Yoki mollar, qo'ylar, nima o'ylayapsiz hozirgi sutlar? Mana sutni qarang, reklamasini. Ko'zingga qarab oldik. Men unga qarshi emasman, lekin majburman gapirishga. Nestle suti 100% tabiiy, 6 oy ayni turibdi.
Savol mana ayollar, sigir soqqanlar bormi? Toshkentda qiyin-kun bordir. Yuki sog'ish nimaligini bilarsizlar. Svejiy sog'ilgan sut qanchadan endi? 1 kundan. 1 kundan. 2 kundan. O'zi 1 kunga ham bormaydi aniq. Siz o'sha 1-2 kun tursin deb qaynatasiz. Shunaqami yo'qmi? Qaynatsa sal 3-4 kun turadi o'zi. Ichida o'shanda ham xana deydi turadi. Shunaqami? Xana qilib o'ndesinlik sut 6 oy aynimasligi mumkin. Demak, tarkibida nima bor? Konsentrat. Ya'ni GMO bor. Shuning uchun 6 oy aynimaydi. Tushuntira oldimmi? Mana bu yeyotgan oziq-ovqatlarimizda bu minerallar qolmaganligi uchun bugungi kunda kasalliklarning nomi, ya'ni kasallikka o'sha nom qo'yish muammo bo'lib qoldi hozir tepada. Nega? Chunki kasallik shu darajada ko'payib ketganidan. Nimaga ko'payib ketyapti? Chunki organizm kasal bilan kurashmayapti. Organizm qachon kasal bilan kurasha oladi? Alloh bizni mukammal yaratgan. Agar muammosi bo'lsa, o'zini o'zi hal qila oladi. Agar mana bu 60 ta mineral to'liq bo'lsa, sizda regeneratsiya xususiyati maksimal bo'ladi. Regeneratsiya xususiyati degani qayta tiklanish degani. Polizmda kesib olsangiz o'zi bitadimi 3-4 kunda? O'tbetsimda shinasi o'zi bitibdi-mi yana bo'libdi? Mana shuni nomi regeneratsiya degani. Regeneratsiya degani meditsina tilida o'zbekchasiga qayta tiklanish degani. Demak, pochkangizda qanaqadir muammo bo'ldi, zireningizda qanaqadir muammo bo'ldi. Mana shu hujayrami? Shu o'zini o'zi nima qilish kerak? O'zi qila olish kerak, lekin qila olmayapti. Nega? Chunki xomashyo yo'q. Tasavvur qiling, uyingizni usta tushirdingiz, remontga. Zalingizni, boshqa oshxonangiz. Haligi usta ustachiligini qilish uchun nima so'raysizlar? Olib kelib ber deydi o'sha shpaklovka, semey, aboy, paboy, hammasini gipskardan o'shalarni olib kelib bersangiz, u mohir usta sizga chiroyli qilib haligini chaplab beradi. Shunaqami? Ustani materiali tugab qoldi, xomashyosi. Nima qiladi usta? Choy ichib o'tiradi. To'g'rimi yo'qmi? Mana material tugadi, sizga telefon qildi, material tugadi dedi. Siz materialga ketdingiz, materialni olib kelguningizcha nima qiladi usta? O'tiradi. O't, ana. Bugun bizning hujayralarimiz hammasi o'tiribdi choy ichib. Tushuntira olmayman, moddiyroq qilib. U ishlamayapti u. Nimaga? Chunki yo'q mana palaka. Siz har kuni sarflab olasiz. Ertasi kuni yegan 3 mahal ovqatingizda tarkibida bu minerallar yo'q. Organizm och qolyapti. Sizning qoningiz to'yibdi yegan ovqatingizga. Aldabosdi. Lekin yegan ovqatimiz organizmga xomashyo vazifasini o'tab bera olmayapti. Shuning hisobiga hujayra och qolyapti. Hujayra och qolgandan keyin organizmda muammo birin-ketin bir-biriga ulanib ketaveradi. Endi oramizda yoshlar bor. Endi o'zim yaxshi qolman. Agar siz aytganingiz rost bo'lganda, men hozir bunaqa harakat qila olmagan bo'lardim. Siz meni break dance o'ynashimni bitta ko'ring, deb berishim mumkin menga. O'sha yoshlarga murojaatim. Sizlarda Allohning qudrati bilan 25 yoshgacha tashqaridan kirishi shart emas. Allohning qudrati bilan mana bu 60 ta mineral 25 yoshgacha o'zingiz ishlab chiqarib olasiz. 25 yoshdan keyin goodbye, olivare, alhamdulillah. Hayır dedi. Shuning uchun 25-30 yoshdan keyin inson nima qilishni boshlaydi? Qarishni boshlaydi. Ana endi tashqaridan kerak tabiiy ko'rinishi. Tushuntira oldimmi yo'qmi? Shuning uchun do'stlar, mana o'chirib menga toskani ochib beringlar. Hozir tushuntirib beraman ularga nimaga ular ta'sir qiladi. Ana qani? Buni qanaqa o'chirardi behrus? Men uni bosaman. Salpal tushunaman lekin bor-ku. Toskami? Ha. Lekin mana 5 yosh qizim yaxshi tushunadi buni mendan. Okey. Chunki bular shu davrda tug'ildi-da. Rassom emasman, harakat qilaman. Mana bu hujayra. Bu hujayraning og'zi do'stlar. Mana hujayraning og'zi. Chizib tushundingiz-da? Har bitta hujayraning og'zi bor. Mana qattiqroq chizdim hammaga ko'rinishi uchun. Hujayraning 80% suvdan tashkil topgan. O'zingiz uchun bilib oling. 20% vitamin, minerallardan tashkil topgan. Hozir 60 ta mineral bor, vitamin. O'shandan tashkil topgan. 80% suv. Siz живой, свежий qilib turadigan narsa. 20% vitamin mineralni vazifasi hujayradagi regeneratsiya xususiyatini doim etib turish. Bu nima degani? Aslida har bitta hujayrangizda tesha bilan boltasi bor. Qurilasi ishlaydi. Siz uxlayotganingizda ham ishlaydi. Ishlash kerak, uzr, ishlaydimi? Ishlardi oldin, hozir ishlamayapti. Nega? Chunki mana bu vitamin mineral bazasi 20% ning hammamizda 4-5%gacha tushib ketdi. Shuni hisobiga hujayra maksimal o'zining ishini ado qila olmayapti va biz tashqaridan ukol doriga muhtoj bo'lyapmiz. Misol 25-30 yil oldin kasallikning shu darajadami? Yo'q. Infarkt insultni biz 70-80-90 kirgan odamda eshitardik. Hozir bolnitsaga boring, kardiologiyaga 30-ga kirmaganlar yotibdi. Infarkt insult bilan. Yo, noto'g'rimi gapim? Nima bo'lyapti? Kasallik o'z-o'zidan yosharib ketyapti. Ya'ni saxr, mana bundoq bolaga onasi saxrni o'lchab ishqalab berdi. Yo, noto'g'rimi gapim? Saxr qanaqa kasallik? Saxr o'g'il necha yoshda bo'lishi kerak? O'g'il bola 5 yosh bola saxr bo'lyapti. Nimaga? Chunki mana bu yetishmagani uchun, organizm kurashmagani uchun albatta organizmda zboylar paydo bo'ladi. Eng nozik joyida zboy paydo bo'ladi. Shuning uchun siz o'sha vitamin mineral kamaygandan keyin kasal bo'lasiz, kasal bo'lganingizdan keyin
nimaga murojaat qilasiz? Vrachga. Vrachga murojaat qilsangiz, vrach sizdan analiz oladi, hamma yoqni tekshiradi. Uzr, endi hozirgi vrachda analiz panalizlarsiz hech balo qila olmayapti. Men aytaman, nima kerak bor vrach? Agar u analizani olib kelsangiz, men ham sizga nima deb yozib berishim mumkin deb qo'yaman. Oldin vrachda unaqa bo'lmagan, mana esimda biz sarpal duch kelib qolganmiz. Hech qanaqa analiz yo'q edi, shunda kelib ko'rardi, siz bilan ozgina gaplashardi. Shu sizning muammoingiz nima qilardi? Rangingizdan, turishingizdan, shu bir ikki kun ichida nima bo'lganini aytib berganingizdan sizga o'sha xulosa qilardi. Hozir unaqa emas. Ko'zingizni olib borsa ham, optikadan nima pochkangizni o'zingiz qildiradi. Nima aloqasi bor ko'zga pochkaga? Endi ancha pul tikkanmiz, bu klinikaga deydi. Shuni hammasini aylantirishimiz kerak sizga. Shunaqa bo'lmayaptimi sizlarda? Boringlar klinikaga ko'rasizlar. Men umuman boshqa kasallik bilan borasiz. Umuman kerak yo'q bo'lgan narsalardan o'tkazasiz sizni. Kamida 1.5 million pulingizni oladi bitta o'sha analizni o'ziga. Yo'q, noto'g'rimi gapni? Ya'ni biznes bo'lib ketdi. Xo'p, bor deb o'shani ham qildingiz bo'lib ketsin. 200 dollarlik dori yozadi sizga. Ukol kapilisa, gormon antibiotiklar oldingiz. Ukol kapilisa antibiotiklar olganingizda uni formulasi eslab qoling. Hujayrani og'zi emas, o'zidan 3-4 barobar katta bo'lgani uchun hujayrani ichidami muammo? Hujayra og'iz bo'lib qola olmaydimi? Masalan, yana oddiyroq tushuntiraman. Chunki kapilisa ukol qon guruhlari siraz tomirga. Tomirga ketgandan keyin tomirda yuribdi. Tomir butun tanani sirkulyatsiya qilib, o'sha mineralni yetkazish kerak hujayraga. Misol ko'zga nima kerak? Fosfor. Shuning uchun baliq yesang ko'zing ravshan bo'ladi deydi. Shunaqami? Fosfor nimada bor? Baliqda. Endi uzr, hozirgi baliqlarda yo'q. Chunki ular qamab qo'yib boqilyapti. Qanaqa baliq bo'ladi fosfor bo'ladi. Tushuntira oldimi? Ya'ni repxozda bo'lgan baliqda unda fosfor yo'q. Uni bo'kib yeganingiz bilan sizga hech qanaqa fosfor kirmaydi. U gap bu hammasi. U daryoni baliqida bo'ladi fosfor. Ana endi nima demoqchiman? O'sha mineral ukol dorini olganingizdan keyin qonda aylanyapti, hujayrani olishga harakat qiladi. Lekin afsus hujayrani og'zidan 3-4 barobar katta bo'lgani uchun formulasi dori ukol gormonlarni antibiotiklarni ololmaydi. Natijada nima bo'ladi? Bu hujayraga tashqaridan vremenni quvvat berib ketadi. Shuning uchun 10 kunlik ichini olib chiqqaningizdan keyin bo'lsa-da, rahmat doktor, qo'lingizni dard ko'rmasin, ancha yaxshi bo'ldim, o'zimni yaxshi his qilyapman. Siz doktor nima deydi? Xolajon, 3 oydan keyin obyektivga keling deydi. O'zi doktor bu gapni aytmasa ham bo'ladi, siz 3 oydan keyin bab kelasiz. Oldin olib yetib qo'ydi-da, voy etuvdim-ku sizga deydi. Nega? Chunki har qanday antibiotik gormon eslab qoling. Har qanday antibiotik gormonlar, shu kimyolar, dorilar. Rona 3 oyda peshob bilan chiqib ketadi sizdan. 3 oy aylanadi, 3 oydan keyin peshob bilan chiqib ketadi. Chiqib ketishi bilan hujayra yana nima bo'ladi? Yana shalvarab qoladimi? Sizda yana o'sha davleniya, yana o'sha saql, yana o'sha vaqoqasi, o'sha nima kasallik bo'lsa, o'sha qo'zg'ashni boshlaydi. Mana bu quvvat vremenda 3 oy bo'ladi. Endi bizning mahsulotni iste'mol qilganingizda nima bo'ldi? Bizning mahsulotni formulasi nano texnologiyada qilingan. Nano urving kim biladi nima degani? Nano degani nano. Sizga mayda, ya'ni ko'z ko'rmaydigan darajada mayda degani. Har qanday jismning 2000 ga parchalanishi nano urving deydi. Tushuntira oldimi? Men sizga hozir oddiyroq tushuntirib beraman. Bizning kompaniya asosiy o'sha Seishizo Sayaki korporatsiyasi bizning mahsulot ishlab chiqarayotgan Yaponiyada nano texnologiya asosida bu kalsiylarni dunyoga keltirgan. Nima qiladi? Mana shu xonaga o'xshagan xona u texnologiya. 21 asr mo'jizaviy texnologiyasi, nano texnologiya. Internetga kirib yozib ko'ringlar, xolasizlar. Ba'zi narsalarni tushunmaysizlar, chunki juda ham ko'p terminlar o'tdi. Men sizga oddiyroq tushuntirib beraman. Mana shu xonaga o'xshagan katta xona. Mana shu xonada bosim beriladi. Nano texnologiya juda kuchli bosim ostida ishlagani uchun uni devorlari, patologik poli oddiy devordan 100 barobar mustahkamroq. Tushuntira oldimi? 100 barobar mana shu devor mustahkam. Tasavvur qiling, qanaqa baquvvat. Xullas u izolyatsiya qilinadi, ochadi. Shu xonaning ichiga 1 kilo marjonni olib kirib qo'yadimi boyiga, belgi birinchisi. 100 kiloni olib kirib qo'yadimi, 1 kilonimi men bilmayman. Bu kompaniyaning siri. Xullas mani misolimda 1 kilo. 1 kilo marjonni olib kirib qo'ydi, eshigini yopdi, izolyatsiya qildi. 3 xil bosqichda ishlaydi. Birinchi bosimni berganda boyiga 1 kilo marjon 1000 ga bo'lingan. 1000 ga bo'linganda u chang holatiga keladi. Chang ko'rganmisizlar zarrasini? Chang holatida xonaning ichini tushuniradi. Keyin ikkinchi bosim beradi. Ikkinchi bosimni berganda boyiga har bitta chang zarrasi yana 1000 ga bo'linadi. Endi nima bo'ldi? Endi yo'q bo'ldi. Mikroskopda ham ko'rinmaydi, lekin xonaning ichidan izolyatsiya qilingan-ku. Ana shu payt 3-chi bosim beradi. 3-chi bosimda o'sha xonaning ichidagi havoni bitta nuqtaga yig'ib, ichidan 60 ta mineralni sug'urib oladi. Ana shu bizning bittagina tabletkamiz bo'ladi. Chiqindisini chiqarib oladi. Ana shu bitta tabletka qancha marjondan chiqishini men bilmayman. Men sizga taxminan tushuntirib beraman. Mana shunaqa murakkab texnologiyadan chiqadigan narsa. Endi tasavvur qiling, jismni 2000 ga bo'lish uchun bilasizmi qancha bosim kerak? Qancha unga tok sarf qilinadi? Qancha unga kuch sarf qilinadi? Ya'ni texnologiya juda qimmat demoqchiman. Ana endi uni texnologiyasi, nano texnologiya 2000 ga bo'lingani uchun hujayradan emas, hujayrani og'zidan 3-4 barobar kichkina formulasi. Tushuntira oldimmi yo'qmi?
Tilosdan shunda so'rganingizda momentalni 60 ta mineral hujayrani ichiga kiradi. Hujayrani ichiga momentalni 60 ta mineral kirgandan keyin boyiga Mendeleyev davriy jadvaldagi 60 ta element. Endi bu hujayra nima qiladi? Uxlab yotdi, choy ichib o'tirdi. Endi nima qiladi u? Ketdi. Yoshingiz nechida? Jinsingiz qanaqa? Nechta kasalingiz bor? Farqi yo'q o'sha. Har birda 30 trilliard hujayra bor bitta tanada. 30 trilliard turish turmushimiz bizning hujayra o'zi. 30 trilliard hujayra shuna yig'ilganda tana hosil bo'lgan va tanada 12 ta organ bor. Bu hammasi nima qilishni boshlaydi? Harakatga kelishni boshlaydi. Shuning uchun yoshingizdan, jinsingizdan, kasalingizdan qat'iy nazar 210 xil muammoingizga bitta mana shu tabletka ta'sirini ko'rsatadi. Nega? Chunki zrenets fosfor yetmayapti. Keldimi? Yaxshilanish boshlaydi. Sochingizga tilla yetmayapti. Qorayish boshlaydi yoki soch chiqishi boshlaydi. Tushuntiraldimi? Grijek kalsiy yetmayapti, o'rnini to'ldirishi boshlaydi. Shuning uchun bittagina mahsulot 5-6 ta kasalingizga ta'sir qilsa hayron qolmang demoqchi. Qanaqa bittagina tabletka qanaqa bitta. Bu nano texnologiya, bu Yaponiyada bu sensatsiya qildi. Siz buni oldin iste'mol qiling, mana shuning uchun uveriniy hamma ketaman. Ol mahsulot bir oy iste'mol qil, va'da beraman deyman. 1000 dollar bo'lsa ham olardim degan, agar vijdoning bo'lsa 1000 dollar bo'lsa ham olardim deysan menga. Nega? Chunki bir oy biz aytganda iste'mol qiling. Yoshingiz agar 45 da bo'lsa, va'da beraman, 25 yoshdagi imkoniyatingiz qaytadi. Hammasi qaytadi. Yaxshimi yomonmi? Zo'r ku. Faqat ehtiyot bo'linglar. Hujayra nima degan atamni qarang. Okay. Chunki o'zim ichkarim uchun aytyapman, o'zim ichkarim uchun. Men 35 yoshimda ichdim, 25 yoshga imkoniyatim qaytdi. Bekorman aytsam meni qarindaydim, men hali yoshman dedim. Demoqchiman, kasalim yo'q edi, seriyozlik, hech qanaqa kasalim yo'q, xudoga shukr. Men o'yladim, men qanaqasiz sog'lom odamman deb o'yladim. Bir oy, to'r oy iste'mol qildim, stabilni. To'r oy iste'mol qilganimdan keyin bildim, kamchiligim akazilsa ancha ekan. Chunki 25 yoshimda eslayman, Xorazmga uxlamasdan borib, dam olib qolib, ertasi kuni yana uxlamasdan kelardim. Xorazmda ishim bo'lgan, Nexia bo'lardi. Nexia qatnagan. Men 35 yoshimda men kompaniyada hamkor bo'lib, orasimda komanda bo'lib qoldi, borishim kerak bo'ldi. Ishonasizmi, Samarqandda to'xtadim. Dam oldim. Keyin Buxoroda to'xtadim, dam oldim. Xullas 3-chi kun yetib bordim-da, Xorazmga. Men aytdim, Rahmon berdi, nitiy dedim. Ya'ni 25 yoshdagi Rahmon berdi asar qoldi. Shu mahsulotni to'ra ichganimdan keyin Xorazmga yana to'xtamasdan sinab ko'rdim, mashinamda bordim. Mana shu imkoniyatim qaytganim. Tushuntiraldim, mana nima demoqchiman. Okey, mana bu misol tushunarli bo'ldimi sizlarga? Nima uchun bunaqa ta'sir qildi? Shuning uchun 60 ta mineralni ochib bergan yana hamma har xil tushuntiradi, bilmayman, men sizlarga oddiyroq joylarcha tushuntirdim. Hozir ayniqsa yoshlarga berish kerak. Nega? Chunki hozirgi yoshlar turmushga chiqayotgan, yerga tegayotgan, uylanayotgan yigitlar, qizlar, qaysilar o'sha ekologiya buzilib, vitamin mineral qolmagan davrda tug'ilgan bolalar. Shunaqami yo'qmi? O'rtacha deylik 20-25 yoshida hozir turmushga chiqyapti, yerga tegyapti. Mana shular Nikolay yog'ini yalamagan. Shunaqa degan gap bo'lardi sizlardan. Abdulla Nikolay yog'ini yalaganda. Nima degani bu? Ekologiya zo'r fayt edi, yaxshi edi. Odamlar bemalol qarg'idan suv ichardi, to'g'rimi? Havo zo'r edi. Misol mana temir moddasi nimada bor? Bir bosib chiqib keladi qatdan. Temir moddasi olmada bor, to'g'rimi? Temir moddasi nimaga kerak? Qonga, gemoglobinga, bilasizlar, qonni gemoglobini bor. Qonni gemoglobini o'zbekchasiga aytganda shirasi degan. Shira. Xuddi mashinaning motoridagi moyga o'xshaydi. Insonning organizmidagi qon. Bizda ham 5 litr qon bor, mashinaga ham 5 litrcha moy ketadi. Faqat mashinaning imkoniyati bor bizdan ko'ra. Nima imkoniyati bor? Har 10 000 km'da uni to'kib almashtirish mumkin. Shuncha sizga ustida nima deydi? 10 000 dan ko'p yurmang aka. 10 000 km yurganingizda keling, moyingizni to'kamiz, yengib qo'yamiz. Agar yurib qo'ysangiz deydi, ko'p yuraversangiz deydi. Motor nima qiladi? Taqillab ketishi mumkin. Nega? Chunki 10 000 km'dan keyin moyi nimasi qolmaydi? Shirasi qolmaydi. Moy suvga o'xshab qoladi. Suv bo'lib qolgandan keyin temir-temirga ishqalanishi boshlaydi. Temir-temirga ishqalangandan keyin mayda zarrachalar chiqib, oxiri motor kling qiladi. Yurak nimadan oladi quvvatni? Qondan oladi, qonni shirasidan oladi. Shuning uchun insonlar organizmida almashtirish imkoniyati yo'q-ku, to'g'rimi? 2 yildan keyin borib doktorga qonni yangilab oling, unaqa imkoniyati yo'q bizda. Biz qanaqa qilib yangilaymiz? Temir moddasini bersak, sxodu obnovleniye bo'ladi qonimiz. Tushuntiraldimi? Sxodu obnovleniye bo'ladi. Temir moddasi suv ichining dozasiga kirib turishi kerak. Orqaga qaytdik. Qatdi, hozir ochildi. Minerallar. Temir moddasi suv ichining dozasiga kirib turishi kerak. Misol, 30 yil oldin bir dona kichkina olma yegan odamga sutkada suv ichining dozasidagi temir moddasi so'rilgan. Mana. Jelesi 979 pashti 1 gram kerak ekan har kun.
Her gün 1 gram temir maddesi kezik. 30 yıl aldı, bir tane almaya giden adamın sorunu. Hazırca 6 kilo almaya işiniz kezik. 1 gram temir maddesi sorunu için uçur. Soğal tokuladı, bana yaş kapıları gözü tasdiklesin. 20 yıl aldı. Almaya giden misin de ben? Ben esinize, biz sen nasip koydum. 95. yılda Maytap'ta dersten kaçın. Alma oğulla bilir değilim, hemenle giden. Mahallede olmamız var bir yesek, bir de çişler, ikinci metre çişler gelince birinci çişler gelince oyun koraya bir derdi, çişler çiller bir derdi. Şuna kam mı? Hazır şuna kalma var mı? Yok. Ona hazır pasta havası var, süpermarket. Şuna düşündü, olma alıp iki gibi bölüp iki saat kutu koraya yerine. Gram koraya yerine. Nege? Tarkibinde ne yok? Temir yok. Nege temir yok? Çünkü birinciden ekoloji dertten olup gitti. Ekoloji o su attı. İkinciden bağlar tabiilik olmadı. İntensif bu gitti. İntensif ne demek bilirsiniz? Bana hafta Vahaga qarab chiqishingizda, vodiyga qarab chiqishingizda ikki tarafda postdan o'tganingizdan keyin o'ng tarafingizdan chap tarafingizdan chiroyli rastalar qilib bog' qilib qo'yib, ustiga setkalarni tortib, mikroklimatlar yana tepaga. Har bitta daraxtga kapli deydi. Tomchilar sug'arish deydi. U yerda nima tomatdi, nima deb o'ylaysiz? Ximiya tomatdi, suv tomatgani yo'q u yerda. Shuning uchun olma daraxtini bo'yman deb 2 metrdan oshmaydi, hosili 100 kilo balaga, o'zi ko'tara oladi. Zo'r hosil berdi-ya deydi. O xil ximiyaku. Lekin bozorga tushibsiz, sal burishgan, qurtishganni og'iz kelmayapti. Nima navas? O'sha chiroyli qudabobni olsa, qudabob deydi. Ana kimyoni olsa-da. Nima uchun qudalarga bunaqa chiroyli bozor qilinishini men keyin tushundim. Men kompaniyaga kelib, valyutaga o'qiganman. Tezroq qutulish uchun edi. Boshqa yo'li yo'q. Chunki ol yemagan taqdirda 3-4 paketga o'sha skodagi narsalarni tiqib berib olasiz, oilaviy bo'larlar. Shunaqami? Vay ne kadar bir rahman bir de aslında şu ki siz tabiisini vermeyapsın. Demek ki bu gap bir tonma. Avrupa'da Amerika'da bu gelle var mı? Demek ki nasıl kop kop varım ki gelme. Hani? Uşak çetinde kop yürü gelmem kullas. Hani uşak devletlerde bana aslında bilet gelle var mı? Yok oraya da var gelme ise bilet. İçkın süpermarketle var. GMO dedi, tabi dedi. Şimdi Ağuz Beyci yapıyorum ama şimdi İngilizce yazıyor. GMO'ya kırsız, hammasi chiroyli, dahshat, zo'r, lekin ana tabiiydan 3-4 barobar arzon. A tabiiyga kirsangiz, burishgan, qurigan, u kakras tabiiy biz tomondan borgan, ishonasizmi shunga? Beg'azir mana esingizdan borgan o'sha. Tojikiston, O'zbekistondan borgan o'sha. Bu noto'g'rimi? Mana Rossiyada yurganlar ham bordi, hatto bilasizlar. Eng qimmat qovun qatdiki bizniki. Yozib qo'yadi, Surxondaryo, Qashqadaryo deb to'g'risida yozib qo'yadi, katta, bu noto'g'rimi? Ruslar ham biladi o'sha Qashqadaryo. Bir hazırda ben yürüyemem, Moskova'dan birleşken. Bizde için ne var o? Bozorga tüsiz, anı kimya kımmat, anı buruşken arzon. Hani hali bizi gidip kemen de o günde dedi. O da kalırsa benim için 5-10 yıl kaldı, uzak. Bu düşüne kabul edin, bana etik istedim. Hiç kim amid o kimya. O da mesela ki, şunu baru at duruşun. Ne var o duşa, kimidir hovlusunda tabii bugün, sal buruşken rak, kurtuşken rakını yegiz gezer. Lekin, şu anda sal falbosiyen temir vardı. Lekin anı intifsi bağda çıkandı, yok. Hani yendi, hozirgi onalar homilador bo'lishi bilan nima bo'yapti? Chunki yeyotgan oziq-ovqatida yo'q, ona homilador bo'lgandan keyin mana bu vitamin minerallar oddiy odamga mana shu dozada kerak. Homilador ayolga 4 baravar kerak shu doza. 4 baravar 1 gram onaga, 3 gram bolaga. Sportsmenga ham 4 baravar kerak. Sport orqasidan oilasini boqadiganlar bor, professional sportsmenlar. Boksyor, maksyor, futbolist bo'lib chiqdi. Umrini sportga bag'ishladi. Ana ularga ham 4 baravar kerak. Nega? Chunki bizdan ko'ra 6 barobar ko'proq tenglaydi ular. Ko'proq shug'ullanadi, ko'proq harakatda bo'ladi. Onalar ham xuddi shunaqa. Shuning uchun hozirgi onalar homilador bo'lishi bilan qanday ketyapti? Alhamdulillah. Sahranga endi. Hatto kurashish. Hatto kurashish. Hatto kurashish. Raddom gasinsa o'qol. Yo, noto'g'rimi? 9 oy amallab bir balo qilib, kimyoni urib, bir balo dunyoga keltiribdi u bola. U bola ham tug'ilgandan keyin ovozi ham chiqmayapti. Yo, noto'g'rimi gapim? Beg'azir gapiraman tushunish kerak. Endi hamma xafa bo'lmasin, ochiqcha aytaman, hozirgilar bitta tug'ishi bilan shuning uchun kampir o'qiyapti, do'stlar. Lekin kelindan siz sog'lom avlodni talab qilasiz. Afsus, vaqtga qarshi, ekologiya buzilganiga ham mayli, yeyotgan oziq-ovqatimizda bu minerallar qolmagani ham mayli, uchinchisi ham bor kelinlarga, nima? Bizni nimamiz? Urf-odat, bir tinga qimmat mentalitetimiz bor. Nima u? Kelin ertalab soat 4 da turib, qishmi yozmi hovlini supurish kerak. Savol nimaga? Endi baraka bo'ladi de. Endi baraka bo'lganda agar sizni qaynona qaynotalaringiz ham supurgana shuni, hech bo'lmaganda baraka. Agar baraka shu bilan o'lchansa menimcha. Bu birinchisi, eng vohli turgan kelin, eng og'ir uxlagan kelin. Agar ovqat qolsa yeydigan
Kelin. U yana sog'lom bolani dunyoga keltirish kerak. Mantiqqa to'g'ri kelmayapti-ku. Menimcha eng kelgan turadigan kelin bo'lish kerak, agar sog'lom bo'lsa. To'y uxlash kerak. Ovqatda oldin birinchi uy yeyish kerak. Hammadan oldinroq uxlash kerak. Agar undan sog'lom avlod kutayotgan bo'lsangiz. Bilaman bu hech kimga yoqmaydi. Rahmon berdi, podkast boshlig'i ekan, bu ekan. Bu nima desanglar durmaysizlar. Menga vobshe qiziq yo'q. Men professor gapini gapiraman, har doim sahnaga chiqqanda gapiradigan. Valdeyevga o'xiganman. Majburman gapirishga. Bu mentalitetni nafaqat to'xtatish kerak. To'xtatish juda ham qiyin, bilasizmi? Chunki kelinga 20 yil deganda uzoqi qaynana degan pogon beriladi. Odatda endi alamini. 20 yil pollatda bo'ldi, keyin shunchaki qo'qqa mana. To'g'rimi? Shuncha bu narsani to'xtatib bo'lmaydi, lekin to'xtatish uchun bilaman, qo'shqirnoqchilik oilalarida shunaqa hamma joyda ham bilmayman-ku, lekin ko'p bo'ladi. Do'stlar, bu narsa ko'p bo'ladi, buni menimcha to'xtatish kerak. O'sha huquq erkinligi va hokazo, o'sha narsalarga bog'liq bo'lgan narsalar. Agar undan sog'lom xohlasangiz, men oilalarimga aytaman, hech bo'lmasa, nechta bolali rejang bo'ladi, nechta bola bo'lmoqchisiz, nechta deb. 3 tami, 4 tami, 3 ta yetadi. Hech bo'lmasa 3 ta tug'ib berguncha ehtiyot qil, keyin bo'ldi, qarama o'lib ketsin deydi. Hech bo'lmasa. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Erkinligi osonda, har kuni choyxonada qo'y yog'i, u go'shtni uramiz, boshqa qilamiz, uyda nima yeyotdik-ku? Sizga sog'lom bilan dunyoga keltirish kerak-ku. Endi men sizga gap aytmoqchiman. Kam qonlik bilan tug'ilyaptim, bu hozir 98% aholi. 100% ham bo'ladi menimcha. 100% bolalar hozir kam qonlik bilan tug'ilyapti, bilasizmi nimaligini? Ona bolani dunyoga keltirayotganda 100 dan baland bo'lish kerak qoni. Bunaqasi yo'q hozir. Hammaniki 70, 60 o'zkirib berish kerak onalarga hozirgi. Nega? Chunki o'sha 70-60 gemoglobin bilan bolani dunyoga keltiryapti amalda. Qiynalib, blokadalar bilan bir balolar qilib. Nimaga bu narsani yaxshi ko'raman? Chunki o'zimda 4 ta farzandim bor. Amallab dunyoga keltirgandan keyin endi kam qonli bilan tug'ilgan bola nima hisoblanadi? Kam qon. Kam qon nima degani? Qo'pol gap, uzr. Invalid degani, do'stlar. Lekin sizda invalid deganda shunaqa tushuncha bor. Ko'zi yo'q, qo'li yo'q, oyog'i yo'q, tili yo'q odam tushunasizlar. Bunaqa emas. Kam qonli ham invalid hisoblanadi. Nega? Chunki endi bu bolada nima bo'lmaydi? Kamqonlik bilan tug'ilgan bolada bitta hissiyot bo'lmaydi. Bitta chustva, bitta shunaqa hissiyot bor odamda, uni hech narsaga sotib olib bo'lmaydi. Uni ukol yo'q, dorisi yo'q. O'sha hissiyot bo'lmaydi. Nima hissiyot bo'lmaydi kamqonlik bilan tug'ilgan bolada? Chempion bo'lishga bo'lgan his bo'lmaydi. Chempion deganda nima? Umumiy yetim. Nima deganda? Yaxshi o'qishim kerak, zo'r sharoit qilishim kerak, ota-onamga unaqa berishim kerak, men ham mashina olishim kerak, unaqa demaydi. Unga ikki keng oyoq bo'lish yoqadi unga. Kayf qiladi ikkosi. Bechora ikki bu. Endi normalni qabul qiladi buni. Bizchi mana eslaydi mana biz. Maydonda ikki olib qolsak hamma yo'q. Noto'g'rim gapdi. Jahlimiz chiqib bo'lganmi bizda shunaqa? Hozirgilarda bo'lmayapti. Agar bolangiz yaxshi o'qimayotgan bo'lsa, eri kelib uradi, uni xotini kelib uradi, onasi. Nimaga o'qimayapsan? Bolada nima? Uni dunyoga keltirishdan oldin o'ylash kerak edi. Bir-biringni urun deb ko'radinglar. Chunki senga hukumat konstitutsiyada ham yozib qo'yibdi. Noto'g'rimi gapdi? Zaksga borsangiz qayerga jo'natyapti qo'lingizga spravka berib. Bordi, doktordan o'tib ketyaptimi? Ana shu joyda bolani aniq g'urur tutib qoladi. Borib nimaga xalq keladi uni? Pulga. A senga o'zi tentak 25 yoshingacha hali biror marta klinikaga chiqmagansan, bilamiz biz. Yo, noto'g'rimi gapdi? Senga imkon berildi, tentak. Yo, o'zingda yo, unda muammo bo'lishi mumkin. Muammo nima degani? Xalq bo'lmaydi degani emas-ku. Shu muammoingni tekshir, muammo chiqsa, lichenni ol, to'g'rilab, keyin to'y qil. Yo'q, hozir to'ylar to'yxonaning kuniga qarab bo'ladi. Hech kimning kuni muhim emas. To'yxonaning kuni qachon bo'lsa, o'sha kun to'y bo'ladi. Yo'q, noto'g'rimi gapman? Inson qadri shu darajada tushib ketdi demoqchiman. To'yxonaning nima keragi bor? Sen undan kelajak qilmoqchisan, o'zing boshqa qilib, vobshe to'y yerga keragi bor, men hayron qolaman. Dang'illatib, bo'l, bir nimalar qilib, o'lay agar o'sha odamni ham, Yildizmonovni chaqirmadi deb ketadi. 50 tasini olib kelsin. Endi nimadir kam o'tdi. Yo'q, noto'g'rimi gapman? Bar bir gapirib ketadi-ku. Demoqchiman, o'sha bitta imkon berilganda qilinglar bolalar, o'sha narsani qilinglar, alhamdulillah. Tekshiringlar, bir-biringizni tekshirib, imkon berildi. O'sha bolangiz ertaga sog'lom tug'ilishi uchun sizga imkon berilyapti. Rahmat. O'sha konstitutsiyada bor mana shu narsa. Lekin narsani biz vaqt bilan hal qilamiz. Mana shu minerallarni yetishmasligidan bugungi siz bilib turgan, ko'rib turgan kasalliklar yuzaga kelyapti. Hozir siz sog'lom degani, keyingi slaydga o'ting. Hozir siz sog'lom degani yo'boy hujayra bor-ku. Hatto edi o'sha. Bu siz sog'lom deganimiz. Misol, shuni tushuntirmoqchiman. Har qanday kasallik birinchi hujayrada boshlanadi. Keyin u to'qimaga o'tadi. To'qimadan keyin organga o'tadi. Organga o'tganda bugungi meditsina, bugungi vrachlar sizga diagnoz qo'ya olmaydi. To'qimada muammo borligini ko'ra olmaydi.
Hujayrada muammo borligida hech qaysi texnika hozir hatto 21-asrda ko'rib bera olmaydi. Hech qaysi manman degan professor vrach sizning muammoingiz mamutdaligida ko'ra olmaydi. Mana bu hujayra do'stlar. Boy aytdimi 20% suv, 80% suv, 20% vitamin mineraldan tashkil topgan. Mana bu to'qima. To'qima nima deganda? Mana buni milliontasi bir joyga yig'ilganda to'qima hosil bo'ladi. To'qimalarni milliontasi bir joyga yig'ilganda nima hosil bo'ladi? Organ. Bugungi meditsina, bugungi vrachlar sizni organizmda muammo bo'lganda diagnoz qo'ya oladi. Saxir bo'lsan siz. Lekin sizda saxir ro'na 10 yil oldin boshlangan bo'ladi. Nima deganda? Hujayrada muammo boshlanganda ro'na 5 yil vaqt kerak. Bilib oling o'zingiz uchun to'qimaga o'tishga. 5 yil. 5 yil kerak organga o'tish uchun. Obshi qancha bo'ldi? 10 yil. 10 yildan keyin bugungi meditsina sizga diagnoz qo'yadi. 10 Bunda siz hozir ko'rib boring. Analiz topshiring. Uzr ukam, xafa bo'lmaydi. 3 yildan keyin sizga infarkt bo'ladi deb aytaman. Lekin 3 yildan keyin infarkt bo'lmasligingizga garantiya bormi? Qattan bilaman. Men ham hisobchi keyingiga qanaqa kasal bo'lishini bilmayman. Balki menda 9 yil oldin qanaqadir kasal boshlangandir hozir. Men uni bilmayman. Uch 1 yil qolganda o'sha kasal bo'lishimga. Tushuntira olamanmi oddiyroq qilib? Uni meditsina aniqlay olmaydi. Qachon aniqlaydi? Men bo'lganimda aniqlaydi. Shuning uchun bu mahsulotni ichib yursangiz, nima qiladi? Mana shu kimgadir infarkt bo'lishiga 5 yil qolgandir, 10 yil qolgandir, saxir bo'lishiga, bilmayman, qaysi tur kasal bo'lishiga aniq qolgan. Chunki hujayrangizda muammo bor hozir. Ana shu mahsulotni ichib yursangiz, ana shu muddatni uzaytirib beradi. Tushuntira oldimmi yo'qmi? Kasallikni nima qiladi? Oldini oladi. Chunki hujayraga so'rilyapti 60 ta mineral. Ketdi ishlashni boshladimi? Misol deylik, insul bo'lishingizga 5 yil qolgan. Misol deyman, tasavvur qiling. Bizning mahsulotni 6 oy iste'mol qildingiz. Boyiga 5 yillik narsa 15 yilga cho'ziladi sizda. Yo'q qilmaydi. Tushuntira olamanmi yo'qmi? Siz endi bu 15 yilga cho'zib berdi. 15 yil davomida yana bu mahsulotni iste'mol qilsangiz, yana 10 yilga cho'zib. Tushuntira oldimmi? Shuning uchun hamma menga aytadi, Rahmon berdi, 6 oyligini iste'mol qildim, bo'ldi, ichmasam bo'ladimi deydi. Men aytaman, ha, agar 6 oydan keyin ekologiya yaxshi bo'lib, yeyotgan oziq-ovqatimizda mana shu 60 ta mineral paydo bo'lib qolsa, yemasangiz ham bo'laveradi. Shunaqa bo'ladimi 6 oydan keyin? Yo'qmi? Demak, butun umr nima qilishimiz kerak? İçimiz gerek çünkü informasyon teknoloji asırda dünyaya geldik biz dostlar. 30 yıl oldin, 40 yıl oldin adamlar hazır yok. Borganlar kichkina olib ketyapmiz, sezasizlar mı? Sizlarga sezilmayapti chekilar. Misol odam atoni bo'yi 36 metr bo'lgan. Kim biladi? Bilasizlar? 36 metr bo'lgan. Oyog'ining razmeri 2,5 metr bo'lgan. 2,5 metr tasavvur qilsangiz, meni bo'yimdan katta bo'lgan oyog'i. Behazil gapiraman, o'qinglar tarixni. O'shandan hozirgacha nima bo'ldik biz? Mana shu kechki yo'q ketamiz u. Chumasim gap nimada? Nega? Chunki hamma muammo mana bunda kelyapti. Shuning uchun bugungi kunda o'sha Rossiya Federatsiyasining sog'liqni saqlash bosh vaziri shunday murojaat bilan chiqdi. Informatsiya texnologiya aslida zamondosh bo'ldi. Bu zo'r. Lekin o'ziga yarasha bir yomon tarafi ham bor. Nega? Chunki ekologiya buzilib ketdi. Tabiiylik qolmadi. Shuning uchun har bir oshxonadan, har bir oila oshxonasidan biologik faol qo'shimchalar joy olish kerak. Ovqatlarni bo'lishingiz bilan ovqatda yo'q bo'lgan vitamin minerallarni mana bunaqa tabletkalarni tashlab organizmni qo'llab-quvvatlasangiz, sifatli, mazmunli yashashingiz mumkin. Agar bu ishni qilmasangiz, sifatli, mazmunli yashashdan umid qilmay qo'yavering. Dedi. Tushuntira oldimmi? Nega? Chunki bu kimya emas. Bu zo'r bizda hozir mana oilaviy uyimizda ham adam, oyam, bolalar hamma zaftirib qilib olishdan ham odat bo'lgan. Tap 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 tashlaydi. Xudoga behisob shu mana hozir yoshlarda, kattalarda gripp, covid aralashib ketdi. Shunaqami yo'q, bir balo kasallik tushunmam bo'lyapti. Covid'dan ham og'ir bo'lyapti, sezasizlar? Yo'tal ketmaydi, baraka tuzalasiz, yo'tal ketmaydi. Bizda xudoga shu hech kim hali kasal ham bo'lgani yo'q, boshqa ham bo'lgani yo'q. Balki bo'lib o'tib ketgandir. Men nima demoqchiman bu bilan? Buni ichsangiz siz kasal bo'lmaysiz demoqchi emasman. Organizm oson yengadi. Immunitetingiz mustahkam bo'lgani uchun oshqozonga yetib bormasdan mashq ko'rsa nima qiladi? Kurashib yo'q qiladi. Aslida inson har kuni bir sutkada milliondan oshiq virus ko'zingizdan, quloqingizdan, og'zingizdan, burningizdan kiradi. Milliondan oshiq virus kiradi. U viruslar tabiiy, organizmga tanish viruslar. Qizil o'ngachingiz bormi mana bu? Oshqozongacha yetib bormaydi. O'sha yerda o'zida immunitet nima qiladi uni? Milliondan oshiq virusni yo'q qiladi. Lekin hozir COVID degan virus chiqdi. Bu tabiiy emas. Bu kimyoviy o'ylab topilgan virus. U kirganda organizm gangrab qoldi. Notanish virus. Uni kalitini topguncha o'pkangizga o'tyapti va sizni olib ketyapti. Tushuntira oldimmi yo'qmi? Men sizga oddiyroq tushuntirib berdim. Nima u COVID, nima u COVID dedi? Biznes u COVID. Uni hech kimga sir emas, mana hujjatda filmda chiqdi, ko'rishingiz mumkin. Aholini qirish uchun. Nega? Chunki zaxira tugayapti, do'stlar. Biz esa ko'payib ketyapmiz. Noto'g'ri-ku bu. Suv zaxirasi, neft zaxirasi, hamma zaxiralar o'qiysizlar, shunaqa narsalar, global narsalar.
Müslümanlar Özbekistan'da hazır su zahirası 15 yıl yeterli. Haberiniz var mı? Oy, 15 yıldan geldim aklınız. Koçup yeter misiniz? Hiç yok ama. Yok. Aha! O hatıram yine hazır bana. Yani yakında Kırgızistan'ın Kemperabat'ın şartlama tüzüldü. Demek ki 15 yıl zahirası 30 yıl geç özü için. Şunu durun. Bilesler mi? Şuna kanalızlar mı? Okuyuslar mı? Hiç yok. Okuyuslar mı? Kağıtta soğan var var Kırgızistan'da. Bilesler mi? Özgen'de. Kamprabat diyor. Ben uşaklara yemeye gideceğim ben, cüneye aşırı değil mi? Soğan barı var. Özbekistan'da hiç anaka soğan barı yok. Havariz bağım yok, bilmiyor. Uçar bağım, mer bağım, kısa plavat gelmesi. Bu, hamur içinden batıp taş gelip, bitti rayonu burayı da yok kule diyorsun. Ahvalı kop bizde, 36 milyon dostlar. Bu, Kırgızistan'da 4 milyon. Kazakistan'da 17 milyon. Tuğba kaldı, ne demek bildiğim ben. Havariz bağım sizler. Roma 30 yıl öptü, 17 milyondan aşmayız mı? Bizde hem Roma 30 yıl öptü, ne demek ediyor? 20 milyon, 36 milyon bu gitti. Hatta akbaratla da çıktık ki haberiyle bağım. Türkmenistan'a ve akhalı söz gelmedi. Tacikistan'a 7 milyon, hala 7 milyon. Haberiz bağım mı? Atraftaki devletten bir oradan akhalı sonu kopyaymadı. Dekin Uzbekistan'ın birge bir kopyaydı. Kodda canlı da polici deyse de verildi. Bir soru var. Yeşmeliyle mi? Ne mi gel, ne mi gel? Svet kopuçya da diyor. Cevabı şu kopuçya. Bunu çöntür aldım ha. Mahsulat kim yaptı? Okey. Şunun için, iltimos qilaman, ayniqsa hamma aytadimanki yosh nechidan berish kerak. Tug'ilmagan boladan 90 ga kirgan otaxongacha yoki onaxongacha mahsulotni berish kerak. Qanaqa qilib 3 oylik homiladan keyin bering faqat mahsulotni. 3 oylik homiladan keyin ona yetsin. 3 oygacha homila o'zi rivojlanishi kerak, tug'ishga qiynalmaslik uchun. Otkrivenni gapiryapman, yaxshi tushunganimiz endi yosh qoldilar, hamma menimcha tushundilar. Lekin afsus qilaman, vaqtga qarshi mana tug'ilib kelgan onalarga shariatda ham meditsinada ham chilla berilgan 40 kun. Chilla nima degani? Ona yotish kerak, uni hajmat qilish kerak, 9 oy bolaga bergan o'sha vitamin minerallarni zapasini berib qo'yadi ona. Shuning uchun ona slabiy bo'lib qoladi. Shu ona 40 kunda o'zini nima qilish kerak? Yaxshi yeb, ichib, o'qitda bo'lib tiklab olish kerak. Lekin bu ishni to'g'risini tan olaydi, hech kim qilmaydi. 3 kundan keyin biz uni oshxonaga aytamiz. O'z samostatini yotolmaydi, turib oshxonada harakat qiladi va hokazo onalar. Shuni ish qilmang demoqchiman. Chunki yaqinda o'qitdim bitta joyda. Banalarni olsanglar quloqlaringdan aytaman hozir eshitmadim deyolmaysizlar. Tug'ib kelgan onaga 40 kun chilla bor va bu 40 kun chillada 10 kilolik qo'zichoqni so'yib, tilidan tuyog'igacha tug'gan ona yeyish kerak. Va tegida kichkina qilib yozib qo'ydi. Eri unga sherik bo'lish kerak emas. Chunki eri tuqqani yo'q uni, ona tug'di. Tushuntiraldim, savol tug'ildi. Nimaga aynan 10 kilolik qo'zichoq? Chunki 10 kilolik qo'zichoqda mana bu mineral g'ich-g'ich bo'ladi. Nega? Chunki hali et olmagan bo'ladi. Et degani go'sht. 10 kilodan keyin qo'y eti go'shtga aylanishni boshlaydi. Go'shtga aylangandan keyin minerallar yo'qoladi. Tushuntiraldim? Shirvoz deydi, viloyatingizda yaxshi bo'ladi. Shirvoz bilasizlar nimaligini? Shira go'shti bo'ladi, shira. Ana shu g'ich-g'ich vitamin mineral tiladan tuyog'igacha ona o'zi yeb tugatishadi. Savol, kim qo'yadi shu ishni? Kim qo'yadi shu ishni? Xolmuratdan qo'yotgani yo'q bu ishni. Shuning uchun iltimos qilaman, hech bo'lmasa mana bu mahsulotni olib bering. Ona o'zini tiklab olsin. Albatta unga sistema qilib yozib beriladi, iste'mol qilishi mumkin. Okey, kelinglar endi yana 10 minut vaqtingizni olaman, marketing qismiga o'taman. Toshkentchasiga yetganda soqqali joyi keldi. Mahsulot kimga yoqdi? Tushuntiraldimi qo'limdan kelguncha? Ha, kishilarni iste'mol qilishini aytib ketdik, bitta yo'lni mana o'zim metodim aytaman. Iste'mol qilish qanaqa bo'ladi? Hammada har bir savol bor. Bir xilda keladi, menga 3 oydan keyin ta'sir qilmayapti, men sezmayapman va hokazo. Do'stlar, buni bitta yo'li bor. Chunki siz hali seriozni kasalingiz yo'q, mahsulotni iste'mol qilishni boshladingiz, sezishingiz qiyin, ayniqsa yoshlar. Shuning uchun nima qilish kerak? Mahsulotni oldingiz, iste'mol qilishdan oldin o'tiringda birga bir aldamang faqat. Nima muammolaringiz bor, bitta qog'ozga yozing. Yaxshi uxlamayapman, oyog'im ishadi. Xotiram pasayib ketgan, zreniyam yaxshi emas, davleniyam bor, unim bor, unim bor. Xullas, nimangiz bor, xullas. Tushundingizmi? O'zingizdagi kamchiligingizni bilasiz-ku. Shuni 20 tami, 10 tami, hamma mayda-chuyda hamma o'sha 10 yildan beri, 20 yildan beri yashab kelayotgan kasalliklaringiz bor, bilasizmi? Hastayana shu og'riydigan joylaringiz bor, lekin yuribsiz o'sha bilan. O'shalarni hammasini yozing. Chisloni qo'yib qo'ying, mahsulotni tishib boshlang. Ravni bir oydan keyin haligi qog'oz soling, ruchkani oling. Qaysi bir yo'qoldi? Bitichib va'da beraman, bitichib qo'yasiz bitta ishlasangiz. Yana bir oydan keyin yana oling. Yana bir oydan keyin yana oling. Xudo xolasa 6 oyda hammasiga bitichib qo'yasiz. Ana keyin menga ta'sir qilmayapti deya olmaysiz. Nega? Chunki inson og'riyotgan joyini ham unutib qo'yadi, og'riq to'xtab qolsa. Yo'q, to'g'rimi gapim? Kecha nima ovqat yedingizdan oldinda o'tirib qolasiz-ku, nega? Chunki tug'ilganingizdan bir ovqat yeysiz-da. To'g'rimi? Okey. Kelinglar bo'lmasa endi doska ochib beringlar. Mana buni bosib ochardim, mana.
Menga doski kerak, lekin mikrofon shunaqa asabimga tegyapti. Yaxshi. Fikrim bo'lyapti. Yaxshi. Ana qay, menda qalaq qo'ysalaring bo'lardi, bordik. Orqadagini eshitmagan uchun mikrofon, men simli mikrofon ham shu yoqmaydi. Okay. Tak, marketingga qaytamiz. Soqqali joy. Qancha vaqt ichida qancha pul topishim mumkin? Xo'p, Rahmon berdi mahsulot uchun deb zo'r narsa ekan, olaman men, o'lib ketsin 4 million pul. Nima bo'lardi endi 6 oyga bo'lib borsa kuniga 20 ming so'mdan to'g'ri keladi. 20 ming so'm o'zingiz sog'ligingiz uchun 60 ta mineral arzidimi yo'q? 20 ming so'mga 60 ta mineral sota olasizmi ko'chada? Har kuni. Yo'q-ku do'stlar, iloji yo'q-ku. 20 ming so'm 6 oyga bo'lib boring, arzimagan pul to'g'ri keladi, vabshe zo'r narsa menimcha. Shuning uchun maslahat beraman ayniqsa yoshlarga, birinchi o'rinda ota-onangizga bering. Va'da beraman, bir haftada sizga uje yetadi. Xuddan yangi tug'ilgan chaqaloqdek uxlashni boshlang. Birinchi sezadigan joyingiz, mazza qilib uxlang. Okey, yoki uxlay olmaydi. Hammaga har xil ta'sir qiladi. Bu siz. Bu sizning left right, ya'ni chap o'ng taraflaringiz. Bu sizning tepangizda 2-3 ta taklif qilgan odamlar. Bormi? Bor. Mana shu insonlar tomonidan siz hamkor bo'lganingizdan keyin sizga ikki xil obyektiv bo'ladi. Birinchisi mahsulot bo'yicha qanaqa ish kerak, nima qilish kerak. Sizni bunda 6 oy kontrol qiladi, do'stlar. Qattiq topasiz bunaqa narsada. Suv bilan suv kuniga kamida 1.5-2 litrgacha suv ichishingiz kerak mahsulot iste'mol qilib. Chunki bu mineral suvda yaxshi ishini ko'rsatadi. Tushuntiradimi? Suv ichish kerak degani vodoprovod suvi bo'lmaydi, kстати. Gidrolayev, Nestle yoki yana uyingizga kulger qilgan bo'lsalar, hozir hamma qiyapti-ku. Shunaqa suv ichishingiz kerak, ya'ni toza suv ichishingiz kerak. Okay, mineralli suv. Endi qarang, mana bu ish boshlaganingizdan keyin ikkinchi obyektingiz sizga biznes obyektingiz bo'ladi. Men biznesni ham qilmoqchiman desiz, mahsulot obyektingizdan tashqari sizga biznes obyektingiz ham boshlanadi. Menga biznes kerak emas, siz sizga faqat mahsulot obyektingiz kerak. Biznes obyektingiz to'g'risida gaplashamiz hozir. 3 kunlik obyektingiz bo'ladi. 3 kun sizni nima qiladi ular? Taklif qilgan odam obyektingiz qiladi. Nima bu biznes? Qanaqa bu biznes? Qanaqa taklif qilinadi? Kimni taklif qilinadi? Nima deyish kerak? Nima deyish kerak emas? Mana shu obyektingizda 3 kun davomida borki, hozir asa ko'p savollaringiz bor. Qanaqa qilamiz? Odamlarni qanaqa chaqiramiz? Va hokazo. Sizga o'xshab gapira olmayman degan savollaringizni hammasiga javob olasiz. Qanaqa qilib bilasiz? Eshitasiz. Kuniga 2 soatdan vaqtgacha tasiz 3 kun. Ertalab abetda kechqurun xohlagan paytingiz, gipki grafik nariga ishingizga ta'sir qilmaydi. Kechqurun uyimga kelsangiz, yuzga borman o'tib beradi o'sha taklif qilgan odam. Yoki uni uyida, farqi yo'q. Uchinchi kun qilaman. Bu ish qilsa bo'lar ekan deysiz. Tushuntira oldimmi yo'qmi? Shuning uchun hozir meni gapirayotganimga qarab, menda unaqa qobiliyat yo'q. Bu bola onasining qonida gapirgan shekilli, mana 2 soat bo'ldi sahnaga chiqqaniga, hali daftarga ham qaragani yo'q, va hokazo demang. Siz mandagi gapirishingizga 3 oy vaqt kerak bo'ladi. 3 oydan keyin orqada o'tirasiz, siz ham eshitib, ikkitagina mahsulot, ikkitagina daromad turib, xudo qo'l ko'taradi. Maylimi, men ham gapirsam deysiz. Tushuntira oldimmi? O'z-o'zidan gapirgingiz kelib qoladi. Endi bu 3 kunda nima ish qilinadi? Birinchisi, sizning maqsadingizni aniqlaymiz. Yanagi yil yanvargacha hayotingizda qanaqa moliyaviy o'zgarish bo'lishi kerak? Shuni aniqlaymiz, siz bilan maslahatlashamiz. Ikkinchi qiladigan ishimiz, 300 tadan kam bo'lmagan ismlar ro'yxatini tuzamiz birga. Ismlar ro'yxati tanishlar ro'yxati. Sinfdosh, kursdosh, adiz urug'i, oyiz urug'i, qarindoshlaringiz, servis tanishlaringiz, ko'cha tanishlaringiz, kasbdoshlaringiz bormi? Chiqaring. Shuni hammasi kerakmi? Yo'q, hammasi kerak emas. Mana shu 300 tadan 3-chi qiladigan ishimiz 40 ta eng garajchisini ajratamiz. Qaynoq ro'yxatni. Mana shu bizga kerak. Pichoq qiynlargan, sizning eng yaqin tanishlaringiz va hokazo. Bormi hammada shu? Bor. Endi mehmonlarga savol beraman. Hamkorlarga emas, mehmonlarga savol, ikkita savol. Birinchisi, qancha vaqt kerak mana shu 40 ta insonni shu joyga taklif qilish kerak? 5-chi etajdan bizning ofisimiz, 5-chi etajda men qilayotgan ish har kuni to'rmahal bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Har kuni to'rmahal siz uchun ishlaydi. Qancha vaqt kerak shu 4 ta insonni, 40 ta insonni shunaqa taklif qilish kerak? Oybek metroga yetib ketaman. Nima deb taklif qilishni ham o'rgatamiz sizlarga. Qancha vaqt? Necha kun? Bir haftada qila olasizmi? 40 ta tanishni taklif qila olasizmi? 1 oy. Kuniga bittadanmi shunda? Bir yarim. Yo, shanba to'q kunlari ikkitadan, qolgan kunlar bittadan. Bo'ladimi shunda 1 oy bo'ladi-da? Bo'ladimi 1 oy? Hech yo'q, 1 hafta 10 kunda qilaman deganlar. Yo'q-a, 1 oy. Hamma dangazalar yig'ilibdi. Taklifmi? Ha? Faqat taklif. Taklif qilsa bo'ladi. Ha, necha kunda? Prosta taklif qilasiz bo'ldi, biz tushuntirib beramiz. Siz tushuntirmaysiz, biz tushuntirib beramiz. Prosta taklif. Keladi, eshitib ketadi, bo'ldi. Necha kun? 10 kunda qilsa bo'ladi. 10 kunda qilsa bo'ladi. Mana deb hamkormisiz deyman. Yo'q, bugun. Ha, o'sha sezildi-da, siz uchun men tomonsiz-da, shuning uchun. Hamkor bo'lmagan lozim proch ko'tirib turmang. Yo'q, udivi menga, noka. Siz nima deb o'ylayapsiz? Men hamma narsani qisqa turmoqsiz. Har bitta odam cheese bo'lsin, kimaro'z yetib beraman. Yo'q ekan, aka.
Demoqchiman, do'stlar, 5 yildan bir sohadaman. 5 yildan so'z 15 yildan bir sohadaman. Men Malayziyada ham o'qib kelganman, marketing bo'yicha. Marketing. Men juda yaxshi psixologman, xullas. Faqat iltimos, oldimga dardingizni aytib kelmang. Uch gap aytganimdan keyin o'chib bo'ladi. Yaqinda maslahatxona ochib qo'yaman. 40 ta insonni mayli mashq olgan bir oy dedilar, hamma bir oy dedi, rozimiz. Tashvaqaga o'xshab ishlash, bir oy. Okey, bir oy ichida 40 tagina yaqiningiz taklif qildingiz xolos. Endi ikkinchi savol, shu okeyga hamma mehmonlarga. Nechtasi hamkor bo'ladi? Shu 375 dollardan nechtasi shu mahsulotga onamga kerak ekan, xotinimga kerak ekan, bolamga kerak ekan sotib oladi? Nechtasi? Mana 40 tasi kelish bilan tanishdi, mana taklif deyman. Taklif. Nechtasi tanishtirish bilan? 40 tasi. Nechtasi hamkor bo'ladi? Nechtasi sotib oladi? 10 tasi, to'g'ri. 15 tasi. 15 tasi. 15 ta mandan nima ketdi? 10 ta. Yoqib qolsa hammasi. Yoqib qolsa hammasi, hammasiga yoqmaydi baribir, to'g'rimi? Do'konga bugun 100 ta odam kirdi. Do'koningiz bor, 100 ta odam kirdi. Hammasi xarid qiladimi? Yo'q. 20% qiladi, sezasizmi? 80% asabingizga tegib ketadi. Imini sizda yo'q narsani so'rab ketadi. Sizning o'shani qizini bo'lsa, oqi yo'qmi? Shunaqami yo'q do'koni bor, do'kon ishlab kelmadi. Imindan yo'qini so'ra, imindan yo'qini. Real oladigan bo'lsa 25%. 20% deydi. 20% 8 ta bo'ladimi? 25% 10 ta bo'ladi. 10 ta. Keling, 20%. Xo'p. Pareto qonun degan narsa bor. Yetki o'qiganmisiz? Pareto qonuni har qanday qilingan ishdan 100% deb qilingan ishdan yoki harakatdan 20% rezultat bo'ladi. Masalan, bitta kino ko'rdingiz, 20% esingizda qoladi. Bitta kitob o'qidingiz, 20% kulminatsion joylar esingizda qoladi. Kimgadir gapirib berasiz, faqat shu 20% ni gapirib berasiz. 100% yetib bera olmaysiz. Tushuntira oldim-a? Shuning uchun Pareto qonuni 100% ishlaydi. 40 tadan 5 tasi hamkor bo'ladi? 8 ta. Keling, shu Pareto qonuniga qarshi chiqaman, sizlarga ishonchli bo'lish uchun. 10% ni olaman. Rozimisizlar? Nechta bo'ladi? 36 tasi o'ylab ko'raman, kim ketib qoldi, qaynanam qo'ymayapti, erim qo'ymayapti, pul topolmaychi, sen sayohat yutchi deyapti. Shunaqami? Mana minimum olma, tak 8 tasi yoziladi. Endi ikkinchi oy nima sodir bo'ladi? Men 10 minut vaqtingizni o'tib ketaman. Mana bu 4 ta insonni siz tepangizdagi 2 ta odam bilan birga 3 kunlik obucheniyadan o'tkazasiz. Mana shu 4 ta yangi yozilgan odamda ham maqsadi bormi? 300 ta tanishi bormi? 40 ta garanchi bormi sizga o'xshab? Bor. Endi nima qiladi? Bu 4 ta inson o'zini 40 tadan yaqinini taklif qiladi. Xuddi sizga o'xshab bir oyda. Rozimisizlar? Shunda qancha odam keladi ish bilan tanishgani? 160 ta. 10% ish boshlasa qancha bo'ladi? 40 tadan 4 ta, 40 tadan 4 ta, 40 tadan 4 ta. Rasa muhim joy, tushunib olinglar shu joyni. Keyingisi 3-chi oy. 3-chi oyda mana bu 16 ta insonni to'g'ri bilan siz 5 talaylar, obucheniya qilasiz. Tayyorlash barg'alki bor. 3 kunlik obucheniya. Ularda ham maqsadi bormi? Bor. 300 ta tanishi, 40 ta garanchi bor. Mana bu 16 ta inson o'zini 40 tadan yaqin taklif qiladi. Men sizga o'xshab, siz bilan o'zi tanibsiz. Qancha odam keladi shu bilan tanishgan? 640 ta, to'g'rimi? 640 ta odam ish bilan tanishgani keldi. 10% ish boshlasa qancha bo'ladi? 40 tadan 4 ta, 40 tadan 4 ta. Xuddi sizga o'xshab, tushunyapsizmi? Siz mana bularni taklif qildingiz, bularni tanibsiz o'zi. Lekin sistemada ofisingizda ko'rib turasiz. Ism familiyasi, tug'ilgan yili, oyi, nechta tafovatda hammasi to'g'risida sizga ma'lumot berib turadi. 100 mingchi odamingiz to'g'risida. Mana 4-chi oy. 4-chi oyda bu 64 ta insonni taklif qildi. Obucheniyadan o'tkazdi 16 bilan to'rmam, 20 tasi. Siz obucheniyadan chiqasiz. Nimaga kvalifikatsiya ko'tarildi sizda? Siz endi obucheniya qilmaysiz, obucheniya bo'yaptimi yo'qmi nazorat qilasiz. Mana bulardan talab qilasiz, obucheniyasini qil. Obucheniyasini qil, chunki bez obucheniya hamma narsa yo'qoladi. Bizda eng muhim obucheniya nimaga? Taklif, obucheniya. Taklif, obucheniya. Qolgan hamma ishni kompaniya qiladi. Mahsulotni ishlab chiqarish, import eksport qilish, sog'liqni saqlash vazirligidan ruxsat olish, ofislarni pulini to'lash, tadbirlarni uyushtirish, har birinchi chistok uni 100 ming ta odamga oyligini hisob-kitob qilib tarqatish, nalog to'lash kim ishimiz? Kompaniya. Bizni qiladigan ishimiz nima? Taklif, obucheniya. Taklif, obucheniya. Ana endi 64 ta inson obucheniyadan o'tgandan keyin 4-chi oyda bular o'zini 40 ta odamni taklif qiladimi? Ha, qancha odam keladi ish bilan tanishgani? 2560 ta, to'g'rimi? 10% ish boshlasa 40 tadan 4 ta, 40 tadan 4 ta, 40 tadan 4 ta qancha bo'ladi? 256. Keyin qaysi oy keladi? 5-chi oy. 256 ta inson 64 bilan 16 birgalikda obucheniya qiladi. To'r bilan siz nazorat qilasiz obucheniyasi bo'yaptimi yo'qmi. Bular ham obucheniyadan o'tgandan keyin o'zini 40 ta odamni taklif qilsa, 5-chi oyda 10240 ta odam ish bilan tanishgani keladi. 10% ish boshlasa 1024 ta yangi hamkor bo'ladi 5-chi oyda. Endi savol. Siz 5-chi oyda 1024 ta yangi hamkor bo'lish uchun shu mahsulotni 1024 ta odam sotib olishi uchun 5-chi oyda siz nechta odam yozdirdingiz? Nechta? Tushunyapsizmi shuni? Bu 4 ta. Bularcha nechta yozdirdi? 4 tadan, to'g'rimi? 4 tadan. Bularcha? 4 tadan, bularcha?
4 tane. Bu neçe? Şunu dinlemiyor musun? Taşkent'in yarımı kereymesek hem mi? Yüküşü yaşayotken Vrayadiz yarımı kereymesek hem mi? Bari yok 4 tane işleyen adam hakkında gap getu attı. Ne muçun bu dakika hıccalem, maydalem, çüntürmem ben. Cüde kub adam işbeden tanış vattı de. Sayın hat maşine zor eken de vattı. Yüke bari bitti yatıp durken de ki. İkisi de adam hatta topamadı bu. Yetip var mı yaptı? Ana şöyle var mı? Nas ne da gönyet? Nas ne da gönyet? Dagana çıkmam yaptı. Çünkü ben maydalap çöntürüşken mecbur olmam. Ey sen ki ikisi adam gereğmez. Ben bari yok 5 yıl aldım. 5 tasını yazdırken ben. 5 yılda 50 binden aşık ettim. Bana bir soru. Bana siz. Siz kim taklif oldu siz? Öşer Öba. Kim o? Kim kim? Avşar ve Bahri. İsminiz Bahri yok? Avşar ve Bahri yok. Bahri yok. Kızınız, şundunuz mu yok mu? Şimdi bunu kampanya giyem, kompüktür giyem farkı bu mesela. Bu için bizde farkı bu ilişkide. Çünkü aldın mı? Kutu şu tızım işleyici. Yani şimdi hemen birbirine koşanlarız. 5 aylık neticesi. 1.20 doğru, 256, 64, 16 doğru, koşu göreyim. 1.400 işte bulalım gidiyordu. Doğru mu? Yani şimdi bunu 2 gibi olalımız mı? Çünkü 4 tane, 2 tasını 10 gibi, 2 tasını çatke koyuyor. Hem de şuna kıyam mı? Demek 10 tamamınızda ne işte oldu hamkarlar sonu? 700. Bu tamamınız? 700. Kendi görüp çıkandınız. 5 ayda demelik eriştiyiz. Bari o 4 tekli insanı yazdırıp. Birinci kvalifikatçı bu içi alalımız. Kvalifikatçı bu Balşoy Bonus. Sayakat, maşinden itek derdi. Doğru mu? 52-50 bu genizde. Ne miydi? Sayakat. Turbitovka 3000 dolarlı. Doğru mu? 3000 dolarlı sayakat. Hazır bana tabrikliyim ben dostlar. 2022 yıl. Yanvardan dekabra geçer. 2022 yıl. Ötkaya yıl. Rona bir yıl vakit verildi abi. Rona bir yılda Uzbekistan'da 222 adam sayfat yürüttü. Azı aprel ayda 222 insan kampanya hesabından Antalya'da tekniğine yürüttü. Şimdi karayın. 50-50 var mı sizde 5 ayda? Var mı? Sizde 700-700. Demek bunu 700 mi? 700. Kengisi 120'ye 120 bu kendi. Demek de hafta bonus ha? Hafta bonus neş kurdu? 8000 dolarlı. 120 var mı? Var. Bu ne yani 300 mi? 300. Kengisi 300-300 bu kendi. İkinci hafta bonus. Honda Elantra yok ki 20 bin dolar mı? Nakbul doğru mu? Var mı 300-300? Var ha? Bu ne yani 300? Kengisi 800-800 bu kendi. Üçüncü hafta bonus. Toyota Prado yok ki 50 bin dolar nakbul. Var mı 800-800? Yok. Kaçı etmeyelim? 100-100. 6. ayda bular mı ki şu keçişler? Ne de böyleysiniz? Torbalar köpeğe ne bu? Anık bular. Demek 6. ayda siz Rubin'siz. Rubin komanda lideri değil. Rubin de gene 50.000, 20.000, 8.000, 3.000 de hoca o geldi. Opsi kança oldu? 81.000. Şuna kal mı? Hani indi bundan taşlar. 7 dolarlı aylık izan var mı? Birinci bonusu, birinci darlamadı. 7 dolarlı aylık iz. Rubin bugün işçi. Soflap görseniz gidip de 20.000 dolar aylık o geldi bulasınız. 7 dolarlı. Şu anda hamasını koysak 101.000 oldu mu? Demek ki ben 6 ayla rezultatıyız, 100 bin yazamam, 1000 doları ihsan kurarsınız. Razı mısınız? Evet. Okey. Kaleyi buldu. 6 ayda kaç yıl taptınız? Neşbirge hankar buldunuz? 375 doları grubu, bank harcat falan yazdık. Hankar buldunuz. Neşte bir insan yazdırdınız? Turttu. Bula gene bana örgettiniz, şu turttu insanı kanakkalı yazdırıştı. Şuna kalın. Bular gen, bular gen, bular gen. Hemen turttuğuna hankar buldu. 6 ayda Rubin kemanda lider. Kaç yıl taptınız? Yaman mas mı? Zor ha? Kısa bölerken mi? Taşkent'i yarım kereyi meseken mi? Azı Harazım'a barıp sorasıyız ha? Gelip kimliği geleni? Ben gel. Azı ben bilen sen fark edelim ha? Siz mantıkta bölüşünüz mümkün gidiyordu. Çünkü aldım ha? Lekin siz için yerdeki 6 aydan ki siz mantıkta bölüyoruz. Kimdir mantıkta bölüyoruz? Çünkü aldım yok mu? Farkı yok bunu. Aldın kegen aldın bu topadı. Keyin kegen keyin bu topadı diken düşünce yok. Bana yani aramızda şuna kadar bağlı yazarlar. Bir ayda Rahman verdi. Kimdir orada torta yazdıran mesaj çekecek? Uşu ihtimaller nazar eseyen var. Kelin bir ay bas, iki ay vakit verir. Ben 4 tekne insan tapşiz geçtiğine. İşleyirken 4 adam tapşiz geç, 2 ay vakit verir. Ben bir ay bas. Uşanda hemen 2 aydan vakit verir. Toğ şaşma, şaşken kızı evi açalım. Şaşma, 2 ay vakit var. Taşma kadar hem 8 işleyeceğim değilsiniz. Uşanda 16 rezultat kaç da böyle? Toğ ayda, 64 rezultat? 6 ay, 256? 8 ay, 1.24? Rubin? 1 yılda. 100 bin dolar. Ya olmaz mı? Haklısınız bir yılda bana 100 milyon. Haklısınız 4 ayda 4 işleyici yandan tabi. Hesaplar koruyun. Rona 2 yılda 100 milyon dolar kul böyle. Benimce Amerikanı yan, Rusyanı yan kere yok.
shutda turib bemalol shu pullarni topish mumkin. Bemalol endi savol bor sizda. Rahim berdi sizda qanaqa rezultat bo'lgan? Men bundan 5 yil oldin 40 ta insonni 5 kunda taklif qilganman. Savol, nima uchun men 5 kunda taklif qildim? Bir oyda emas. Boy aytdim, nimaga? Men ochdim. Men tezroq natija qilmoqchi edim. Men 100 ming to'g'ri topdim. Men 100 ming dollar emas, men million dollar topmoqchi edim. Men 100 ming dollar topadigan insondan chiqarmoqchi edim. 40 ta insonni 5 kunda taklif qildim. Ishonasizmi? 5 tasi sirasi hamkor bo'ldi. 35 tasi o'ylab ko'raman, ichin ketib qoldi, sen natija qilsang va hokazo. Ro'yxatda 1 yilda o'sha 35 tasi ham kelib yozildi. Pastga yozildi-da. Vaqtida aytganimda yo'q dedi, lekin 5 tasi ha dedi. Bu 5 ta kim edi? Bittasi eri tashlab ketgan, bitta bolasi bilan uyi yo'q ayol edi. Eng katta orzusi o'g'lini baxtli qilish, uy olish edi. Uy olish uchun hamma narsaga tayyor edi. Ikkinchisi, 60 ga kirgan onaxon o'tirsa oyog'i qo'kilmasdi, namoz o'qolmaydi, nuqulishlari bot kasali bor, xullas. Astefanozi bo'lgan ekan, mahsulotdan klassal rezultat olgan 5 kunda. Uchinchisi ko'chada tanishganman, taksi menga o'xshagan kirakash, taksida tanishgan yigit 90-yil bo'ladi. To'rtinchisi xotinim. Lekin pul bermagan, o'zing topganman. Beshinchisi buxgalter. 20 yillik orzusi o'sha qizining kontraktini to'lash. Qizi Westminster'ga kiradigan, ham Singapurga kiradigan, 5000 dollar ekan. Kontrakt shunaqa ekan. Qanaqadir to'layman deb boshimni o'sha o'tirgan ayol. Mana shu 5 ta inson bilan o'tirdim-da, do'stlar. Mana 40 ta odam taklif qildi-da. Mana 5 ta deb yozildi. Qaranglar, mana 40 tadan 5 tasi kichikka bo'lingan. Mana shu ish qilishni men juda yaxshi bilaman. Agar aytganimni o'qisangiz, va'da beraman. Notarialni tasdiqlab beraman xolasiz. 1 yilda cho'ntagingizda ro'yxatda shu pul bo'ladi. Men so'z beraman agar hamma aytganini o'qisangiz. Xavotir olmang. Skverdagi Amir Temur haykalini chorshanba kuni artib keling demayman. Yoki 2 gektar yerni chopish kerak demayman dedim. Ya'ni sizga neprijatli bo'lgan ishlarni qiling demayman. Shunchaki siz bilan o'tirib 3 kun abujet qilamiz, resursingizdan foydalanamiz. Shu yoshingizga kirguncha sizda resurs bor. Kim bo'lishingizdan, ijtimoiy ahvolingiz kim bo'lishidan qat'iy nazar, har birimizda resurs bor. Nima degani resurs? Bu sizni tanish bilishlaringiz. Shunaqa kunda kerak bo'lmasa, nima kerak bo'lib tanish bilishingiz. Men undan qarz so'rayotganim yo'q. Men unga imkoniyat beraman, zo'r emasmi? To'g'rimi yo to'g'rimi gapim? Mana shu resursingizni aniqlaymiz dedim. Ichidan 40 ta qaynog'ini ajratamiz. Mana men ajratdim, taklif qildim, mana 5 ta ishlar hamkor bo'ldi. Sizlarda bo'lmaydimi? Ya menda ko'p bo'ladi, 100%. Bularda 10 ta, 15 ta qarib bo'ldi. Nega? Chunki hayotdagi urvini mendan balaroq ekan bular. Men jaq qoniqarli bola bo'lmaganman deb odamlar menga ishonmagan ekan, keyin bilsam. Kompaniyaga emas, menga ishonmagan. Tushuntiraldim-a? Agar siz mendan yaxshi odam bo'lsangiz, mahallangizda qayerdadir shikal bo'lsa, to'g'ri siz yuzga kelib, o'g'lingiz qatdaydigicha soat 9 da demasa, menga o'xshar. Sizni ishingiz menikidan tezroq bo'ldi. Tushuntiraldim-a? Ana endi bu 5 ta inson ronda 1 yilda, kimdir 8 oyda, kimdir 9 oyda, kimdir 10 oyda, kimdir 11 oyda Rubin komanda lideri bo'ldi, do'stlar. Men yozilgan 5 ta inson, menga ishongan 5 ta inson. 1 yilda Rubin bo'ldi. Shuning uchun kompaniya menga eng yaxshi ustoz nominatsiyasini berdi yil oxirida va kompaniya ambassadoriga aylandi. Yagona edim, yaqinda ikkinchi ambassador paydo bo'ldi, Qoraqalpoqdan Rufat Xudoyberganov. Kompaniyada hozir 2 ta ambassador bor. Ambassador nima degani? Ambassador yil erkagi degani. Ya'ni yuzlab insonlarni hayotini o'zgartirishga sababchi bo'lgan inson degani. Bu kompaniyaning elchisi degani. Tushuntiraldim-a? Kompaniyaning eng nadejniy odami degani hammaga ham berilmaydi. U ambassador faqat erkaklarga beriladi. Bir yilda bitta odamga beriladi. Agar o'sha dastoyli odam topilsa beriladi, topilmasa qoladi. Men 2019-yilda olgandim. 2023-yilgacha topilmadi ular odam. Mana xudoga shukr, shu yil 2022-yil yakuni bilan Qoraqalpoqdan Rufat Xudoybergenov kompaniyaning ikkinchi ambassadori deb tan olindi. Albatta ayollarning ham nominatsiyasi bor. Miss Beverly deyiladi. Birinchi Miss Beverly mana xotinimdi. İkinci Miss Beverly Rayhan Mukashova bo'ldi. Üçüncü Miss Beverly Aygul Ordekova bo'ldi Qozog'istondan. Hozir 3 ta Miss Beverly bor, 2 ta ambassador bor. Do'stlar, 3-chi ambassador kim bo'lar ekan? Ayol kishi Miss Beverly deb mana 4-chi Miss Beverly kim bo'lar ekan? Ajasta bo'lishi mumkin. Bizda yil oxirida har doim nominatsiya bor. Marketingga qo'yilmagan u, marketingda tushuntirilmaydi. Ambassador nima degani? Ko'plar tushunmaydi, ana shunchaki faqat yorliq emas, orqasida 50 ming dollar gonorari bor. Yil davomida topgan pulingizni olishingiz mumkin. Gonorardan tashqari 30 gram trillasi bor. Ambassador nomer 1 deb yozilgan. Tushuntiraldim-a? Kompaniyaga eng katta vaqt degan, kompaniyaning rivojiga yuzlab, minglab insonlarning hayotini o'zgarishiga o'zini tikkan
içeyi, tavağı bilen şu biznesi kılatken insan da gelin. Çıdır aldım diyor mu? Çünerli. Okey, bence çün değil de bunu demedim akşam gibi mi? Çünkü kampanya bana en yakışı ustaz, en yakışı ustaz nominatçası hem 20.000 dolar kararı. Tırladan filmiyen stofi etkisi hem var. Bu da sonra siz taklif edilen adamlardan sonrasıyız. Bu yıl yine şu nominatçalarını aldık. İki kere en yakışı ustaz nominatçasını aldım ben. Bu yıl hem aldım yani. Nege? Çünkü bu yıl hem yine 5 düşünce adam Rubin Kavanda literi bu Özbekistan'da. Çünkü aldım ha? Yine bunu haftal kıldık. Hem metrede bir metrede kadar halas. Ben aldım. Bir yılda yine bizi spotladık, yine başkaktan bu düşünen sana amelge başladık. Şimdi siz gelip mahçubakan dersem demeydi. Bugün sizi... Haniden, çöp deyip dinleyelim. Teklif kıyan adam mıyız? Sizi şaşırırken bu ise, ben de sizi teklif kıyan adam mı? Onun iki tane cahil var, şuna kadar mı? Şuna kadar. Lekin onun yan nemesi var, bize bu cümleyen alattı mı? Kırıkta tanışı var, işte kırıkta tanışı bittiyse bugün sizsiz uşa adam ki. O sizde davay davay biznesi başlayıp kılıyla devam etkenmesi güzel köp adamla korkup, korkup kaçıp geçiyordu. Sizin için Türkiye'ye bak canım. O sizde kılıyla degeni, bana bu cahilge düşüp kal degeni, siz mantıkça düşüp kalsayız. O işte 40 adamdan bari 5'te 10 tas yazıladı mı? Fakat 5'te 10 tas hakkı düşüyordu. Sizde teyizge düşüyordu. Çünkü tezrar sen şu al, sen şu al deyip geçen içinden küyü getiriyor. Siz gelip bunu çöntüramayaptı. Çöntüralım yok mu? Çünkü için eğer sizi şaşırılıp gelmiyorsa dostlar, hemçinin atısı. Bir sekund ko'p narsani hal qiladi. Bir sekund. Mendan, mana men o'ylab yurib, mendan oldin yana ikkita odam tushib qolganda, taklif qilgan odamga. Men cho'ntagimda pul bilan kelardim. Xudo xolisa, ozgina qoldi, top. Pul tayyor o'zi balaka. Shu ana shunaqa jigardan bo'lgan kunda chiqarib berish juda qiyin-da u. Bitta jigaringni yulib bergandek. Ana deb ketardim. 3-chi kun kelsam, uzr Rahmon berdi sizga aytgan joy uchun band. Yeni bunların tekiden düşersiniz. Yeni tasavvur edin, hazır. Bana 50.000 kemandan iki de bakli adamın bir yağı dikendi. Siz çöntür aldın mı yok mu? Ha? Öyle tasavvur edin, kime geldin, tekiden ben düşüp kalışım. Peki, kim mi ahmalı gibi verdi? Beni, eğer ben iki gün aldım karar kabul edin, o şey iki de adam kurgan kemandı. Kimi tekiden bulardı hazır? Bana tekiden bulardı. Çöntür aldın mı yok mu? Bana bu cüde katta fark var. Şunun için dostlar, eğer şaşırı atken olsa, tezrağ uşa joya olayın. Zalatoy trigolnik dedi bunu. Zalatoy mesle bu. Resen vukum. Sizi taklif bilen adam bugün Zalatoy meslesini taklif koydu. Şunun için şaşırı dedim akşama. Dostlar, ben öyleyim ben bugün sizlerge marketing kısmı yoktu mu? Kısa bölerken mi? Okey. Maksimatim yok. İkken oyam yoktu. Bilem ben. Hamması acayip, hamması zor. Lekin ben şor. Rahman beni çöndüm hem mesela, şimdi pulla katten topamayın diken sağ ol, barsız ki bir an bitirin bizden halamız. Dostlar, pulla katten topamayın. Pulla emniyiz yok ki halayız al, kim vermeydi? Ben de katten pul bakıyorum. 5 yıl aldım, 800 dolar arendem. 500 dolar maaşından, 300 dolar rozgarım var. Polis arendem, hayda atken adamdan bir de pul bulurdu. Bir tiyin açıca pulum yoktu. Ne olur, 700 zami, 100 dolar bundan karz alayım ben her ay, 200 dolar bundan karz alayım. Oz köçede maaşdan arendesinden kutur gönlümce, kendine 1-2 dolar karz bırakmışlar. Çünkü kayısları aylarda kütülmeden rastgele çıkıp kaladı uyuda, arenlerin bunu uyuya gidiyordu. Olaz kimdendir karz alman, vahar kazı. Bunu bilez benimce arenler için. Şu ahvalda ama yani katten taptı bunu şu 400 dolar yapma pülünü. Dostlar, bana tekrar işin ne oldu? Kimden 100 milyon, 200 milyon, 300 milyon pülü alışım mümkün. Şunu rol katını tüzdüm. Ben de 5 yıl aldım. 28'de çıkan şu rol katını. Az broge var, 100 dolar, 200 dolar sonrasıyız. Vermeydi. İmine pülü yolu gene müracaat kalma. Nege? Çünkü bu ne kadar pül tapmasınızı bilen öyle. İşanmıydı. Adette pul veren adam, pul soruyken adamda akıllı rahat var. Niye? Çünkü onun için şuna pul var. Bunu tam alış gerekti. Çünkü ben kaldım ben 100-200 dolar soruyduğum yerden soramadım. Kim 100 milyon var? 100 milyon lira soruyken kere yok kaldı. Biznes, biznes getirip soramışsam. Ki ne kadar sen hem demeydi bu. Hiç kere pul de var mı? 10 dolar. Şunu kaldım. 28'de adamdan bir dinle kılmak için egoyumu çekkeke sorup 5 yıl aldım. Kıyanımda hala yemiş kurduyum ben. Bu anında şu roy katımın tayarı kaldı. Taklif kadiyerler mi? Şunlar da ki. Doğru mu ya doğru? Kimdir 100 milyon verdi dostlar? Kimdir 50 milyon verdi? Hiç hepsini açmıyor. Türk düğüm de şu an. Bitti adam 100 dolar verdi. Yok, ben 200 milyon yeterdi bir yerse. Yok. Azan bilemen tırış kalk burası. Eğer şu kadar hayatın yakışırsa ne kadar kumak sen seyiz durma. Ben. Karz gelmez. Şunu da aldın yani. Burası mı kim kim? Silimi kaynmezsin. Siz ne gibi yaptığınız zaman? Cüda kub insanlar kudalar bile yok ki başkalar bile bunlar kadar. Oy. Sinizim kaynanasından pul sorattım. Çünkü sinizim kaynanası, yani, bana sınırdaşım o anası da. Çünkü ben onu yüde katta bakıyorum, oy, bana yüde katta. Kullaz ben, hani kuda kala demezdim, ona derdim de. Kullaz beni yakış kocardı.
Ben onu oğludan göre tırışkakla koydum, tam olardım. Çünkü tırardım mı yok yok? Şunun için ben, oğlumda yok şu şicaat, sende var padaket. Şu şicaat değil, bana fırsat kıladım. Şu bile eğer zor olup gitsin, ayakta durup gitti. Lekin doğrusu neden, bunu kaytarı verdim. Kimden 100 bin, 200 bin oğaya gelmesin, bir ayda verip dur, bir hafta iki ayda verip dur. Rolunu iki ayda hemen bunu kaytarı gelmez. Demek ki vücuduyetten daromat kekirip, benim ona bunu kaytarı gelmez. Şunun için dostlar, hem bizim maslakatın pul yok diken bile iş bitmiydi. Hayatınızı özgürlük koymaydı, hayatınızı özgürlük için bugün bir kadem koyuşturur yani. Hiç nasıl kımaydı dostlar. Mamman diken bir şey, en katta Apple kampanyanın asofçısı yani kinosunu koruyken bu seyze. Biznesini başlamak geldi. 2,5 Mart'ta zvanok kılıp, yalınıp, qarz so'rgan. 2,5 ming marta. Va 2,5 mingchi zvonogidagi Michael shartnomaga qo'l qo'ygan 250 ming dollar pul bergan bu loyihasini amalga oshirish. Va oradan 1 yil o'tib dunyodagi eng katta tovar oborot qiladigan kompaniyaga aylandi Apple kompaniyasi. Lekin 2,5 ming ta odam o'tkazgan bu shartnomadan. Shunaqami yo'qmi? Lekin Steve Jobs nima qildi? 2459-yilda bor edi, bo'lmasa ekan bu loyiha. Deb ketsa bo'larmidi? Bo'lardi. Bugun hech kim uchun degida iPhone telefon bo'lmasdi. Steve qilmadi bu ishni. Nima dedi Steve? Meni orzuyimmi dedi. Odamlar orzu qilsin dedi. Tushunmadimi dedi jurnalist. Nima deganingiz bu? Qanaqa qilib sizni orzuyingiz odamlar orzu qiladi? Meni orzuyimmi odamlar orzu qiladi. O'shanda tushunasizlar dedi. Oradan vaqt o'tdi. Bugun mana o'zimizda studentlar 6 oy perashka yeb bo'lsa ham iPhone ga pul yig'yapti. Orzu qilyaptimi? Rossiyada 4 oy ishlab uyiga bir jo'natmasa ham iPhone olyapti. Olyaptimi? Odamlarning orzusiga aylandimi yo'qmi? Maqsadi ketdi. Shuning uchun iPhone'ni hech qachon arzon versiyasi bo'lmaydi, Samsung'ga o'xshash. Qurbetsa, zo'r bo'lsa olsin degan. Bitta iPhone bir xil narx, tamom. Tushuntirdimmi? Shuning uchun do'stlar, xuddi shunaqa brendga aylanishingiz uchun, xuddi shunaqa brendlar ham tarixini o'rganing. Hammasi McDonald's desin, boshqa Liboyni endi. Hammasi minusdan boshlangan, hammasi yo'qchilikdan boshlangan. Hech qaysi o'z-o'zidan boy bo'lib ketmagan. Shuning uchun bugun siz bor yo'q 375 dollar pul rovni 5-inchi va'da beraman. Millionerga aylanishingiz mumkin. Bugun mana 100 dan ortiq shogirdim bor. Xudoga behisob shukr. 100 dan ortiq shogirdim. 100 ming dollardan 1 million dollargacha pul ishlashdi 5-inchi. Shogirdlarim ishlagan pulni aytayapman. Faxrmi bu yo'qmi? Oddiy o'qituvchi, oddiy moykachi, oddiy kirakashlar. Bugun ota-onasiga eng zo'r sharoit qilib berdi shular. Bugun oilasiga eng zo'r uylarni olib berdi. Har bitta olgan uyda mana hissam bor. Har bittasining uyiga mehmonga borganman. Xursand bo'lasizmi yo'qmi? Kanishda xursand bo'lasiz, chunki men bir paytlar ularga va'da berdim. Faqat bitta narsa, qarz do'stlar, ikki qo'ldan chiqadi. Siz keling, nafaqat sizga imkoniyat, qo'lingizdan tushar, yurishchi, turishchi, sakrashchi o'rgatamiz biz. Bunaqa biznes menimcha yo'q. Maqtaganimga hayron qolmang, chunki meni hayotim o'zgardi. Yuzlab insonlarning hayoti o'zgaryapti. Ota-onam bugun kurlas tutga duo qildi. Nega? Chunki ota-onamga o'tgan edi do'stlar. 300 ming dollarga uy sotdi. Yaxshimi yomonmi? Maqtanib gapiraveramiz. Siz buni his qilishingiz kerak. Eng yaxshi sharoitda yashashga loyiq ular. Agar loyiq bo'lsa, isbotlang do'stlar. Sizlar bilan Rahmon Rahmonberdi Rahmonberdi ish kompaniyani birinchi ambassador va eng yaxshi ustoz nominatsiyasi g'olibi bo'ldi do'stlar. Xudo xohlasa, biz siz bilan birgamiz, qalban birgamiz, har doim shu yerdamiz. Cho'qqilarda ko'rishguncha, sog' bo'linglar. Qaroringlar bilan tabriklayman do'stlar.